وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، Yunus surasining 68-chi oyatida Alloh aytadi: Huval g'oni, u al-g'oni, behojat, boy zotdir deydi. Va Najm surasining 48-chi oyatida va annahu huwa aghna, va albatta u uning o'zi boy qilgan deydi. Va Niso surasining 6-chi oyatida va man kana g'oniyan falyastafif, va kim g'oni bo'lsa, boy bo'lsa, iffatini saqlasin deydi. Ya'ni yetimlarning mollaridan. Bugun 9 noyabr 2023 yil Asmaul Husna silsilasidan 75-chi dars. Allohning Al-G'ani ismini va Al-Mughni ismlarini o'rganamiz inshaalloh. Bu lug'at o'zbek tilida ko'p tarqalmagan, ko'pchilikka notanish. O'zbek tilida bir odamni boy, badavlat deb gapirish bor, lekin g'ani deb gapirish unchalik tarqalmagan. Arab tilida aslida g'inan nima degan? Biror joyda bo'shliqni chiroyli qilib bir narsa to'ldirib turish degan. Yetarli qilib. Shuning uchun ham mana Alloh Qur'onda Shuayb alayhissalom, Solih alayhissalomning qavmlarini halok bo'lib ketganini gapirsa, ular bir vaqtlar yurtlarida chiroyli yashab yurgandilar, ular qavmlari ham. Va o'sha yerlarda obodon qilib yashab, obod qilgandilar. Lekin payg'ambarga osiylik qilgandan keyin birontasi qolmay qirilib ketdi-ku. Ana shunda aytadiki Alloh: Ka'allam yag'nam fiha. Ular u yerda g'ino qilmaganday bo'lib qoldi deydi. Nima degani mana shu? Ular u yerda avval butun shaharlarni to'ldirib, chiroyli yashamagandek bo'lib qoldi. Xuddi bo'lmagandek bo'ldi-da. Ularning tarixi butun u yerda odam yashamagandek xarobaga aylanib ketdi mintaqalar ya'ni. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha yerda Alloh g'ana so'zini ishlatgan. G'ina so'zini. Demak, g'ana aslida nima degan ekan? Biror joyda bir kishi yoki biror narsa biror kishida yetarli kishi bo'lib, chiroyli uni to'ldirib turishi degani. Shuning uchun o'sha yashamagandek bo'lgan odamlarni kallam yag'nam fiha deyapti Qur'onda. Ana shunga yana bitta misol tushunishingiz uchun. Qo'shiqni arab tilida g'ino deyiladi. Nima uchun? Chunki ko'ngildagi bo'shliqni chiroyli qilib to'ldirib turadi qo'shiq. Lug'atda demoqchiman-da, shar'an hukmini gapirmayapman. Odamni qalbi huvlab yotgan joyida qo'shiq har qanday odam biladi-ku. Vaqtinchaga bo'lsa ham qalbdagi bo'shliqni to'ldirib, odamni ko'nglini ko'tarib qo'yadi. Ko'ngli to'lib qoladi qo'shiq eshitgan odam. Yig'lab o'tirgan odamga ham qo'shiq eshittirsangiz, bir xush kayfiyat ya'ni. O'sha paytda o'zidan o'zi ko'ngli ko'tarilib, ko'ngli to'lib, xursand bo'lib ketadi. Arab tilida ana shuning uchun ko'ngil to'ldiradigan narsani qo'shiqni g'ina deb nomlangan ya'ni. Yana aytibman, bu lug'atda qo'shiq eshitib ko'ngil to'ldirish kerak ekan demoqchi emasman. Ana shuning uchun ham hozirgi zamonda ham ko'rasiz, odamlar qiyinchilikdan siqilib ketib noliy boshlasa, hukumatlar bitta konsert o'tkazib beradi, qo'shiqchilarni olib kelib, hamma dimoqchoq bo'lib, ko'ngli ko'tarilib qolib ketaveradi aldanib. G'ina bilan odamlarni ko'nglini to'ldirishadi. Ana shundan yana bir kishi boshqa bir odamni hamma holatida kamkusini to'ldirib tursa, fulanun aghna an fulanin deyiladi. Paloncha palonchani o'ndan to'ldirib turibdi degani. To'ldirmasa ma aghna anhu. Undan to'ldira olmadi u, undan bosa olmadi deyiladi. Masalan, Qur'onda Alloh aytadi: "Ma aghna anhu maluhu va ma kasab." Abu Lahab ya'ni, uning moli, qilgan kasblari ham undan hech narsani undan to'ldira olmadi deydi. Ya'ni Alloh taolaga borganda amalini o'rniga o'tmadi. "Ma aghna anni maliya." Kofirda so'zni keltiradi Alloh. Kofirlar aytadi qiyomatda: "Meni molim menga foydasi tegmadi" deydi. Ya'ni meni amalimni undan bosa olmadi mol dunyoya ham deb gapirib yuradi. Yani shu yerda ham aghna so'zi o'rnini to'ldirish ma'nosida ishlatilgan. Demak, mana shundan kelib chiqib, bir odamni hamma kamkustini to'ldiradigan darajada puli bo'lsa, hech kam joyi qolmasa, hech kimning kam joyi, ana shu odamni g'ani deyiladi arab tilida. Boy degani ya'ni. Mana Qur'onda Alloh insonga g'ani sifatini aytgan: "Va man kana g'aniyan falyastafif." Kim g'ani bo'lsa, ya'ni o'ziga to'q bo'lsa, hamma narsasi to'liq bo'lsa,
yetim molini tegmasin, undan fatin saqlasin degan. Bu lug'atda endi Alloh azza va jallaning haqqida g'ani deganda hamma narsadan behojat zotiy hamma sifatlariga to'liq ega bo'lgan zot degan. Albatta Allohning g'aniyligi bilan insonning g'aniyligida farqi bor. Masalan, inson g'aniyligi qanday g'ani bo'ladi? Avval faqir bo'lib, keyin g'ani bo'ladi. Hech kim onasidan g'ani bo'lib tug'ilmaydi. Avval faqir bo'ladi, keyin g'ani bo'ladi. Ammo Alloh azza va jalla esa zotiy g'ani, u qayerdandir topgan emas pulni. Yoki avval kambag'al bo'lib qolib, keyin boyib ketgan emas. Zoti o'zi g'ani uni, behojat va badavlat zot. Ikkinchi farqi inson bilan Allohni bu sifatida inson g'aniyligi vaqtincha. Keyin baribir molini kimgadir tashlab ketadi. Har qanday millioner ham qarasangiz, dunyodan o'tadi, undagi kimdir, agar hech kimi yo'q bo'lsa, uni hatto itiga bo'lsa ham merosini qoldirib ketadi. Alloh azza va jalla esa abadiy g'aniy zot. Hech kimga merosini qoldirib ketmaydi. Biz o'zimiz vorismiz degan Alloh. Hamma narsa Allohga qoladi oxir-oqibat. Mana bu ham bitta farqi. Uchinchi farqi, odam g'aniyligida o'sha mol dunyoga muhtojligidan g'aniy. O'shasiz u yasholmaydi. Alloh azza va jalla esa g'aniyligi mol dunyoga muhtojligidan emas. Samat ko'rinishda g'aniy, ya'ni behojat ko'rinishda. Hammani hojatini to'ldirish uchun g'aniy. U o'zi lekin hech qachon Alloh pulga muhtoj emas. Mana bu ba'zi farqlari insondagi g'aniylik bilan Allohdagi g'aniylikni. Xulosa qilib aytganda, inson Alloh uni g'aniy qilib qo'ygandan g'aniy bo'lib turadi. Haqiqiy g'aniy Alloh. Insonning g'aniyligi majoziy ma'noda, ya'ni ko'chma ma'noda. Ulamolar ta'riflariga qaraymiz, mana shu narsalarni yana tushuntirishadi. Xattobiy rahmatulloh aytadilar, g'aniy shunday zotki, butun xaloyiqdan behojat. Ularning nusratidan va ular qo'llab-quvvatlashidan behojat zot. Uni ularga hojati yo'q, ularni unga hojati bor. Ular muhtojlar unga. Mana shuni Alloh aytgan, "Vallohul g'ani va antumul fuqaro." Alloh g'anidir, sizlar esa fuqarosizlar. Ammo mug'ni bo'lsa, u xaloyiqni kam ko'stini to'ldirgan zot, ularga rizqlarini keltirgan zot, ularni o'zidan boshqadan behojat qilgan zot. Qur'onda Alloh mana annahu huwa aghna dedi. U zot boy qilib qo'ygan degan. Mog'ni demek, kifoya qilib qo'ygan zot demek deganlar. Mana bu tushun ta'riflardan chiqyaptiki, g'aniyligi Allohning zotiga tegishli sifat ekan, qarang. Hammadan behojat degan. Somatga o'xshab ketyapti ba'zan. Va odamlarning yordamidan ham behojat. Ular uni mulkini qo'llab-quvvatlashligidan behojat. Uni ularga hojati yo'q, ularni unga hojati bor deyapti. Ana Alloh Qur'onda shuni aytgan, "Vallohul g'ani antumul fuqaro." Alloh g'anidir, sizlar esa fuqarosizlar degan. Fuqaro deganda o'zbekcha tushunmang bu yerda. O'zbekchada fuqaro deganda davlatdagi shaxslar nazarda tushadi. Fuqaro aslida banda degan, ya'ni muhtoj odam degan. Endi mug'niyning ham ta'rif beryaptilar, qarang. Mug'ni u o'timlik sifati ekan. Xaloyiqda hamma kamkustini to'ldirgan, ularga rizqlarini keltirgan, o'zidan boshqadan behojat qilgan. Allohdan boshqaga hech hojat qolmagan. Annahu huwa aghna deb Qur'onda mana shuni aytgan. O'zot boy qilgan hammani. Ya'ni o'zidan boshqadan behojat qilgan degan. Allohga gina muhtoj hamma. Ibn Taymiyya rahimahulloh mana shu ma'noni ta'kidlab aytganlar, al-faqru li wasfun lazimun zati abadan kama anna al-ghina abadan wasfun lahu zati. Faqirlik menga doimiy zotiy lozim sifat bo'lsa, boylik abadiy doimiy unga lozim sifatdir deganlar. Ya'ni har qanday insonga faqirlik zotiy sifat. Nafas, har bir nafas olishimiz, nafas chiqarishimiz hammasi Alloh taologa muhtojlikdan. Zotiy sifat, zotiy degani u zotimizdan ajralmaydi faqirligimiz. Milliarder odam ham faqir. Chunki nafas olib, nafas chiqarib turish kerak, masalan, yeyish, ichish kerak, a'zolar ishlab turish kerak, faqir, muhtoj. Har qanday kishiga lozim abadiy zotiy sifat faqirlik. Alloh azza va jallaga bo'lsa, g'aniylik ana shunday. Zotiy sifat, abadiy sifat. Na ajralmaydigan sifat. Halimi rahmatulloh aytadilar, g'ani shunday zotki, o'zini narsalari, o'zini huzuridagi narsalar bilan komil bo'lgan zot. O'zidan boshqaga hech narsada muhtoj bo'lmaydigan zot. Chunki muhtoj bo'lsa, noqisligan chiqadi. Va muhtojlik ojizlikdan bo'ladi. Va muhtojlikda senga yaxshilik qilayotgan kishi sen unga muhtoj bo'lib qolgan kishi sendan afzalligi bo'ladi. Ana shuning uchun ham iloh hech qachon muhtoj bo'lmaydi, iloh boy bo'ladi. Muhtojlik chunki ojizlik dedik, o'sha muhtoj bo'lib qolgan odamning oldida noqislik dedik. Iloh hech kimdan noqis bo'lmasligi kerak.
Hiç kimseye muhtaç olmaması ki gerek. Yani şu itibarda onu gani değiller dediler. Gazali rahmetullah dediler, gani şunday zat ki, başkaki taluklu iyiliği yoktu yani. Ne zatı da, ne sıfatları da. Bu, ağyarlardan, ular bilen alaka kılıçtan bir hacet diye mağada kilerdi diyorlar. Ağyarlar diye bir gana başkalardan. Hiç kimge Allah, ular bilen alaka kılıçtan muhtaç olmaz. Eğer kimdeki zatı mı, sıfatı mı, başka bir narsaga yoki shaxsga muhtoj bo'lib tursa bog'lanib, u zotini bo'lishidami, zotining komilligidami, u faqir deyiladi. U iloh bo'lolmaydi. Ammo mo'g'ni bo'lsa, bu mahluqlarni boy qiluvchi. Lekin asli mahluqni mutlaqo boy deb aytib bo'lmaydi. Chunki u uni boy qilib turuvchiga muhtoj. Shunga binoan haqiqiy boy zot u hech kimga hojati yo'q, hammani boy qilib turadigan zot. Mahluk ise onun boyligidan boy bo'ladi. Mo'g'ni zot uni boy qilgandan. Mahluqning boyligi majoziy ma'noda. Agar qachonki bir kishini Allohdan boshqaga hojati qolmasa, faqat Allohgagina hojati bo'lsa, ana shunday odamni g'oni deyiladi deganlar. Demak, G'azzali bu yerda uch narsaga urg'u beryapti. Birinchisi Allohning g'aniligiga, ikkinchisi Allohning mo'g'niligiga, uchinchisi odamning g'aniligi qanday bo'lishiga. Allohning g'aniligida aytibdiki, hech kimga taalluqli joyi yo'q, bog'lanib qolgan joyi yo'q ya'ni. Na zotida, na sifatlarida. Balki hammadan boshqa begonalardan ularga bog'lanib qolishlikdan pok bo'lgan zot. Agar kimda kim zotimi yoki komillik sifatlarimi boshqaga bog'lanib tursa, u faqir bo'ladi debdi. Faqir odam iloh bo'lmaydi. Faqir zot iloh bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh azza va jalla g'ani bo'lishligi lozim. Mo'g'ni bo'lsa, u boshqani boy qiladi. Boshqani boyligi deganda majoziy ma'no deyaptilar. Chunki u g'ani bo'lish uchun mug'niga muhtoj bo'ladi. Ya'ni boy bo'lish uchun boy qilib turadiganga muhtoj. Demak, Allohning g'aniligi haqiqiy, mahluqlarning g'aniligi esa majoziy ma'noda deyapti. Va keyin inson qachon g'ani bo'ladi, shunga urg'u beryapti. Inson agar Allohdan boshqadan behojat bo'lsa, faqat Allohga yana hojat bo'lsa, ana shunday odamni aslida g'ani deyiladi. Bu narsaga hozir mavzu oxirida bu ismdan olinadigan nasibalarda ham to'xtalamiz. Haqiqiy g'ani odam Allohdan boshqaga hojati yo'q bo'lgan odam ya'ni. Bu ism Qur'onda kelgan o'rinlariga qaraylik. Qur'onda al-g'ani ismi Alloh azzalaga 18 o'rinda ishlatilgan. Ana shundan 8 tasida g'ani Hamid bilan birga keladi. Buni hozir o'qiymiz. Nima uchun bunday desangiz, chunki Alloh behojatligida senga muhtoj bo'lib qolgan joyi yo'q degani. U sensiz ham Hamid. O'zini o'zi maqtaydi. Hamid maqtovga sazovor degani. Ya'ni sendan Alloh ibodat talab qilsa, menga qarab muhtoj bo'lib qopti. Mana shu hamd sanoimga qarab qopti deb o'ylama. U g'aniyun hamid. Sensiz ham behojat va sensiz ham maqtalib qo'yilgan zot degan narsa shunda. Va ikkinchidan, agar sen ibodat qiladigan bo'lsang, seni maqtaydi. O'zi ibodat, seni ibodatingdan o'zi behojat, lekin seni ibodatga buyuradi, seni ibodat qilgandan keyin seni maqtash uchun. Ana shu g'aniyun hamid birga kelishi degan. Sensiz ham hamid va agar sen uni maqtasang, senga hamid. Mana shularning birinchisi Baqara surasining 267-chi oyatida keladi. Inson nafaqa qilgan paytda arzimas narsani, o'ziga olmaydigan, o'zidan bir qop ketgan sarqit narsani nafaqa qilishdan Allohni qaytarib aytadiki: "Vala tayammumul khabitha minhu tunfiqun va lastum bi akhidhihi illa an tumidu fi va alamu anna Allohu ghaniyun hamid." Nafaqa qilganda eng bo'lmag'urun qasd qilmanglar nafaqada. O'zingizlar ham uni olmaysizlar-ku, nazar qilmay, pisan qilmay olasizlar olsanglar ham. Bilinglarki Alloh g'ani, Hamid, behojat, maqtovlik zot deydi. Ya'ni shunday g'ani zotga uyalmaysanmi shunday arzimas narsani senga sadaqa qildim deb berishga? Tasavvur qilgin bir badavlat qo'shning bor. O'shanikiga xotgan non ko'tarib chiqasanmi sizga sovg'a olib keldim, shu sadaqa olib keldim deb. Uyalsang-ku va o'zingga ham kimdir shunaqa qilib bir xotgan nonni yoki bir narsani ko'tarib kelsa arzimas narsani ya'ni. Yoki aynib qolganishga yaqinlashgan bir ovqatni ko'tarib kelsa senga bir kishi. O'zing ham olmaysan kishini deyapti. Endi Allohki g'ani, haqiqiy g'ani zot. Va keyin seni bunaqangi ishingga muhtoj emas, o'zi shundoq ham Hamid bo'lgan zot. Qanday qilib unga sen shunaqa narsani, aynib qolgan, achib qolgan narsani, eng bo'lmag'ur narsani olib chiqib berasan? Xuddiki mana ishingning tagida yotgan itga tashlaganingdek kerakmas narsalarni. Shunday qilinadimi Alloh azzalaga ham deyapti. Behojat Alloh seni unaqangi, sadaqangdan deyapti. Keyin Hamidni bu yerda kelganda yana bir ma'nosi, agar sen maqtovlik qilib sadaqa qilsang, yaxshi-yaxshi narsalardan. Alloh azza va jalla Hamid seni maqtab qo'yadi degan. Maqtovlik inson qilib qo'yadi.
uchun g'aniyin hamid mana shu sadaqa oyatidan keyin kelyapti. Ikkinchisi Nisa surasining 131-chi oyatida keladi. Anittaqulloh deydi. Allohdan qo'rqinglar deydi. Keyin va in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati va ma fil ard va kana Alloh g'aniyin hamid. Va agar kofir bo'lsangiz Allohdan qo'rqmayman deb. Bilinglarki, samovatlardagi narsa va yerlardagi narsalar hammasi Allohniki. Alloh g'aniyin hamiddir deydi. Ya'ni Alloh Qur'onda ko'pincha mana taqvo qil deydi-ku, mendan qo'rq deydi. Ibodat qil menga deydi. Ana shunda ba'zi bir ahmoq insonlarning xayoliga shunday fikr keladiki, ha, u Xudoying shunday muhtoj ekanda biz ibodatimiz, taqvoimizga qachon bo'lsa yanlib yotadi Qur'onda, taqvo qildim. Ishtas mana shunaqa gaplar, munofiq, murtad shunaqa odamlardan. Alloh azizlar ana shularga aytayaptiki, senga taqvo qildiganda Alloh senga muhtoj degandan emas. Kofir bo'lsang, o'zi shunda ham samovatlardagi narsalar, yerlardagi narsalar Allohniki. Senga qarab qolgan joyi yo'q. Alloh g'ani, sendan ham iymoning, ibodating, taqvoingdan. Hamid, sensiz ham. Faqat nima uchun senga ibodat qil deydi? Senga ham hamid bo'lish uchun. Ya'ni seni kim o'sha ibodating bilan maqtab, seni jannatga kiritish uchun. Shuning uchun ham mana shu ibodatga buyurgan oyatda g'aniyan hamid bilan yakunlayapti. O'zi aksar ana shu ma'noda keladi Allohning g'aniyligi. Sen ibodatingga qarab qolgan emas Alloh. 3-chi Ibrohim surasining 8-chi oyatida kelgan. Ana Musa alayhisalom Bani Isroilga qarab aytganlar, xuddi shu ma'noda in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allohu laghaniyyun hamid. Agar sizlar ham va butun yerdagi kishilar ham kofir bo'lsanglar ham albatta Alloh g'aniyun hamid deganlar. Hech Alloh zarar ko'rmaydi sizlarni ham butun yerdagilarni ham kofirlikdan. G'ani u behojat, sizlarsiz ham hamid maqtovga sazovor zot. Faqat nimaga ibodat qil deydi? Senga ham hamid bo'lish uchun. Seni ham maqtash uchun. Hech kimning kerak emassan degan Alloh taolosi. 4-chi Haj surasining 64-chi oyatida keladi. Lahu ma fis samawati va ma fil ard va anna Alloha lahuval ghaniyul hamid. Samovatlardagi narsalar va yerlardagilar hammasi uniki va u albatta o'zi lag'oniyun hamiddir. Bu ham ayni shunaqa. Senga qarab qolgan joyi yo'q, butun koinot o'zi uniki. U behojat, maqtovlik zot sensiz ham. O senga ham maqtovlik bo'lishni istayapti. 5-chi Luqmon surasining 12-chi oyatida keladi. وَمَنْ يَشْكُرُ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللّٰهُ غَنِيٌّ حَمِيدٌ Kim şükür kılsa, o'ziga şükür kıladı. O kim kafir bulsa, Allah bir hacet hamiddir. Bu hem aynı şu anda. Kılsın, o'zinga deysiz o. Bir adam gel mesela bugün. Mesela, bir yaşlıyken karab koyken cami yok. Kılsın, o'zinga deysiz. Kılmasın, o'zinga zarar görürsün. Ben çünkü hoş iş nasıl bu. 6. Yani Luqman surası da kiladı. 26. ayatı. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ Samovatdagi narsalar va yerlardagi narsalar hammasi Allohniki, albatta Alloh g'aniyul hamiddir deydi. Bu ham shu ma'no. Hamma narsa uniki, senga qarab qolgan joy yo'q. 7-chi Fotir surasining 15-chi oyatida keladi. Antumul fuqaro ila Alloh, Allohu vel g'aniyul hamid. Sizlar Allohga fuqaro, faqirsizlar. U zot u g'aniyul hamid deydi. Ya'ni ozgina boygan kishi bo'lib, keyin Alloh senga sadaqa qil desa, "Ya men boy ekanman-da, Alloh kambag'al ekanda, mendan sadaqa so'rab yotibdi" deb o'ylama o'zingcha. Yahudiylar mana shunaqa fikrlaganda, "Inna Alloha faqiru va nahnu aghniya." Alloh faqir, biz boymiz degan. Nimaga desa, chunki qachon bo'lsa Alloh bizdan sadaqa so'raydi degan. Demak, Alloh faqir ekanda, biz boy ekanmiz. Ya'ni yotibdi degan. Kalla ishlamaydi. Mana shunga o'xshamaylar deyapti-da Alloh. Antumul fuqaro, sizlar faqirsizlar deyapti. Alloh g'ani. Alloh muhtoj bo'lib qolgandan sadaqa so'ramaydi sendan. Senga o'xshagan bir muhtoj bandalar bor yerda, o'shalarga ber deydi. Bu ham o'zi berolmay qolgandan emas. O'zi berib qo'yadi sensiz ham. Senga hamid bo'lishni istaydi Alloh. Ya'ni seni keyin sadaqa qilding deb maqtab, darajatlarga ko'tarishni istaydi. 8-chi Hadid surasining 24-chi oyatida keladi. "Va may yatawalla fa innalloha huval ghaniyul hamid." Kim bosh tortsa, ya'ni dindan, amaldan, Alloh u g'aniyul hamid deydi. Men senga qarab qolgan joy yo'q. İstemesin katta ko'cha. 9-chi Mumtahana surasining 6-chi oyatida keladi. Fa kafaru va tawallu va astaghnalloh wallohu ghaniyyun hamid. Bu odamlar kofir bo'ldilar, bosh tortdilar dindan, Alloh ham behojat bo'ldi. Alloh g'aniyyun hamid zotdir deydi. Bu ham aynı shu ma'noda. Agar bosh tortsang, kofir bo'lsang, Alloh behojat sendan, bor katta ko'cha. Alloh g'aniyyun hamid deydi. Bu Tag'abun surasining 6-chi oyati deydi. 9-chi. 10-chi Mumtahana surasining 6-chi oyatida. Va may yatawalla fa innalloha huval ghaniyul hamid. Kim bosh tortsa Alloh g'aniyul hamid deydi. Bu ham aynı shu ma'noda. Demak, Hadid surasida 24-chi oyatida kelyapti. 8-chisi va may yatawalla fa innalloha huval ghaniyul hamid. Kim bosh tortsa Alloh g'aniyul hamid. 9-chisi ham aynı shunaqa. Mumtahana surasining 6-chi oyatida va may yatawalla fa innalloha huval ghaniyul hamid. 10-chisi Tag'abun surasining 6-chi oyatida
فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني. Hem basit manuş mağda kilipti. Eğer amel kılmasın, Allah senden bir hacet. Bundan sonra 11.si gani halim bilen bir kekiler. Bakara surasının 263. ayeti de. Bu neyim sadaka hakkı da yapırken. Kavlun ma'rufu ve mağfiratun hayrun min sadakati yetba'uha ada ve Allahu ganiyun halim dedi. Yaxşı yap yapırıp. Ve yamalıydı kişir varış. Ortadan azor kilgen sadakadan yaxşıdır. Allah ganiyun halim. Yani bırakı sadak kılıp ki onu başını yorup. Minnet kılıp, hakaretler, kümünün artkayından göre, buraya giderse bilmesin ya. Çıraylık bir şirin gep gepirip koyganı, sadakadan yakışı deyipti. Ya ki sen gibi bir kişi yamalık giden peytti. Uşağını keşir varışın, sadakadan yakışı deyipti. Onu arttan ulaşan, azar kirgen sadakadan. Kiin Allah şu ayetini uzun gani halimli gibi bilen yakulleyipti. Neme gitsin birinciden, seni ulaşan ki, adamlar da hakaretler bilgen sadakayın Allah kirgenmez diyen. Gani bundan Allah. Buna kıyken yine seni asla azabki haklıysan. Lekin Allah Azze ve Celle seni azablamaydı çünkü halim Allah. Bana şu birinci sebebi. Gani halim birinci gerekenliğinde. İkinci sebebi. Allah boy bulup durup halim tükara. Bir aracılık da kur değil mi? Allah senge şimdi yaşlılıklar kıyken çünkü senge minnet kılıyotkenine, şunun için seni ürşu urgenine kur değil mi bir aracılık da? Yok halimlik kıladı senge. Ha sen urgen miysen misin Rabbine? Senem boy bu senin, senem haganiyin halim bu miysen? Demek ki azar birisin sadaka kılıp. Degen ma'no. 12-si gani karim bilen keladi. Bu Naml surasining 40-chi oyatida keladi. Sulaymon alayhissalom qissasida u kishi bir lahzada oldilarida Bilqisni taxt paydo bo'lib qoladi-ku. O'shanda katta bir mulkka erishganliklarini ko'rib, unga shukr qiladilar. Aytadilarki, "Robbimni menga sinovi, Alloh nazari tushganidan deb o'ylamayman men deganlar. Robbim menga sinovi, meni sinayapti, shukr qilamanmi, kofir bo'lamanmi?" وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ Kim şükür kılsa uzun nafsiki şükür kıladı. Kim kafir bulsa Rabbim ganiyen kerimdir diyenler. Ne için şimdi ganiyden ki kerimini işleti yaptılar? Allah boy, boylu gidiyem şimdi boy ki kerim boy. Kafir gemi, mumun gemi Allah biri uğradı. Şükür kılgen gem, naşükür, nankur gem Allah biri uğradı. Şunun için hem Allah'ını büyürdü, menge kette mülk büyürgenliğini men Allah menga nazar tushib deb ayta olmayman deganlar. Sinayapti xolos meni. Bu narsani ko'p johil odamlar bugun tushunmaydi. Alloh mol dunyo berib qo'ysa, Alloh nazar tushib menga deydi. Ey johil, Alloh g'aniyun karim. Nazar tushmagan kofirga ham beraveradi. Karim shunaqa bo'ladi-da. Bir odam agar karim bo'lsa, juda ham saxovatli bo'lsa, yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi-ku. Alloh azza va jalla ham shunday g'aniyun karim. Yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi. Bundan erkelenmezliğimiz gerek bir yaptıdı. Allah'ın keramından aldanmazliğimiz gerek degen manada ganiyen kerimini işletkiler. Allah Azze ve Celle Kur'an'da ma garrake bi rabbikel kerim dedi ki kerim Rabbine seni ne mal da koyu yaptı. Yani onu keramlik el de koyu yaptı. Seni. Allah keramlikten uzun işe uzun ikiyin Allah nazar tutuşken menge de uyla var hepsi ama. Onu de uylama Allah ganiyle giden, kerimle giden hemen gibi uğradı. Şu manalar düşündürdü ben. 13-si gani zuhur rahmet sıfatı bilen bir kekiladı. An'am surasının 133. ayeti de ve rabbukel ganiyyu zuhur rahmet iyyeşe yudhibikum ve yastakhlif min ba'dikum men yaşa. Rabbin gani rahmet igesidir. Ağlı sizlerdeki itkiz varadı. Sizlerden ki hakligenlerini ulu basar kılıp kaldıradı deydi. Bir an ben için de Allah'ın istiğnası bir hacetliği hakkıda gep gitti yaptı. Ağlı siz seni şimdi yok varadı insan zatında. Başka mahluk hop geledi onun dini. Dengi karab kılgın cahı yok deyipti. Lekin nimaga yo'q qormaydi? Chunki rahmat keladi-da. Ana shuning uchun g'anining davomida zo'r rahmat kelyapti. Uchinchi insondan misol aytaman. Bugun bir odam bir odamni azob berayotgan bo'lsa, ushlab olib, "Qo'y, nima qilasan? Shuni qiynab" deydi-ku. Rahmat kelsa agar. "Qo'y, endi shuni qiynaganing bilan nima bo'ladi desang, sen bu yerda ham yashayverasan-ku" deydi. Ana shunga o'xshash narsa-da, Alloh g'ani. Insonlarni qiynab, azob berib yotishga hojati yo'q. Va ularga rahm keladi. Aslida inson qilmishlari uchun yo'q qorilish kerak edi. Lekin Alloh behojat nima kerak deydi-da, rahmi kelib tashab qo'yadi. Ana shuning uchun g'ani zo'r rahmat bilan kelyapti berdi. Keyin shu yerdan nima uchun masalan g'ani yani rahim demagan? G'ani zo'r rahmat deyapti. Chunki rahim desa aytdik. Mahluq rahmga, shafqatga haqlilik vaqti bo'ladi. İnsan rahim shafqatga aslida haqli bo'lmaydi ko'pincha. Allohning o'zidagi rahmliligidangina İnsan yaşayıp kalır dünyada. Eğer Allah Ganiyun Rahim degende, bu ya ki insan o şey rahmeti ki haklı bu kaptı degende iman çıkıp kalışı mümkün edilir.
İnsan o rahmatki haklı kimez. Allah'ın zatıdaki rahmeti için yine yaşayıp yürüptü. Şunun için, zu rahme, Allah'ın uzdaki rahmeti sebep. Sen tırı yürüpsen hazır. Degen manada, zu rahme bilen kuşup geliyordu. Gani. Yani rahmet iyiyesi degen. 14. Al-Imran Suresi'nin 97. ayetinde keladi. Walillahi ala nasi hijjul bayti man istata'a ileyhi sabila ve man kafara fe innallaha ganiyyun anil alamin. Baytni haç kılış Allah için. Odamlar zimmasidagi haqdir. Kim unga yo'liga qodir bo'lsa. Va kim kofir bo'lsa, Alloh g'aniyin ani alamin butun olamlardan Alloh g'aniy bihojat zot deydi. Nima uchun bir de hajdan keyin Alloh o'zini butun olamlardan g'aniyligini aytayapti? Birinchidan Ka'ba Allohning uyi desa, shu uyi shunchakina kichkinami Allohdir. Shu turbuchak xonachada o'tiradimi Alloh deb o'ylama. Alloh g'aniyin ani alamin deb butun olamlardan bihojat. Ikkinchidan Alloh hammani hajga chaqiryapti. O'zini uyini ziyoratiga qodir bo'lsang kel hamming deyapti. Shunda endi o'zingcha o'ylama, Xudoy meni uyiga ziyoratiga chaqirib, yalinib yuribdi meni uyiga taklif qilib. Bugun masalan bir katakonni odamlar uyiga chaqirib, iltimos qilib yuradi-ku, keling bizga keyin bir ziyoratga deb. Ana shunaqa deb o'ylama, Alloh menga yalinib uyiga chaqirib yotibdi. Alloh g'ani anil alamin, butun olamlardan g'ani zot. Sen kofir bo'lsang, mu'min bo'lsang, undan qat'iy narsa Alloh azza jalla sen uni ziyorat qilishingdan behojat zot. O'zingga kerak bo'lgan. 15-chisi Ankabut surasining 6-chi oyatida keladi. Va man jahada fa innama yujahidu li nafsi inna Alloha la ghaniyun 'anil 'alamin. Kim jihad qilsa o'zi uchun jihad qiladi. Alloh butun olamlardan behojat deb deydi. Bu yerda ham xuddi shunday. Ba'zi johillar o'ylash mumkin-da Alloh jihadga chaqirsa, shahodatga chaqirsa, Allohning armiyasiga odam to'plamay yotibdi. Qachon bo'lsa kelinglar, armiyamga qo'shilinglar, jangga qo'shilinglar deb o'zini o'zi himoya qila olmagandan askarlarga chaqirib, ularga yalinib yotadi degan xayol kelishi mumkin-da ba'zi johillarga. Ana shularga Alloh aytayapti: "Ey jihad qilsang, o'zingga qilasan. Alloh seni jihodingga muhtoj emas. Alloh butun olamlardan behojat zot" deyapti. 16-chisi Yunus surasining 68-chi oyatida keladi. Unda shirkni gapiradi. Qolot taqodallohu valada subhana. Odamlar Alloh bola tutdi deyishadi, subhana deydi. U pok bola tutishlikdan. Huval g'ani u boy bihojat zot. Lahu ma fis samawati va ma fil ard. Samovatlardagi narsalar, yerlardagi hammasi uniki o'zi deydi. Mana bu yerda shirkni nafiy qilib, undida Alloh g'aniligini ishlatyapti. Alloh chunki boladan ham, ayoldan ham, shirikdan ham bihojat degan. Inson faqirligidan mana shu narsalarga muhtojligi bor. Alloh azza jalla esa g'ani, bolaga muhtojligi yo'q. 17-chisi Zumar surasining 7-chi oyatida keladi. In takfuru fa innalloha ghaniyun ankum va la yirdo li ibadihi al-kufr va in tashkuru yirdohu lakum deydi. Agar kofir bo'lsangiz, Alloh sizlardan g'anidir va bandalarga kufrga rozi emas. Va shukr qilsangiz, yirdohu lakum. Va sizlarga rozi bo'ladi deydi. Mana bu yerda ham qilsang o'zingga Alloh sendan rozi bo'ladi. Qilmasang zarar o'zingga degan ma'noda Allohning g'aniyun ankum degan ismi kelyapti. Sizlardan Alloh behojat g'ani. 18-chisi Muhammad surasining 38-chi oyatida keladi. Bunda Alloh sadaqaga targ'ib qilgan, baxillikdan qaytargan, keyin aytganki: "Va may yabxol fa innama yabxolu an nafsi wallohu al-ghani va antumul fuqara." Kim baxillik qilsa, o'zidan baxillik qiladi. O'zingga zarar. Va Alloh g'ani, sizlar faqirsizlar deydi. Yahudlarga o'xshab, mendan pul so'rab yuribdi Xudo deb o'ylama. Alloh g'ani, sen faqirsan. Mana shu Qur'onda kelgan g'aniyning 18 o'rni. Ammo mug'ni esa bu Qur'onda kelmagan. Shunga dalolat qiladigan sifatlar kelgan to'g'ri. Ammo Al-Mughni degan ism kelmagan. Shuning uchun aksar ulamolar Allohning ismi emas, Mughni degan sifati. G'ani ismi o'zi o'shanga dalolat qiladi. O'shani o'timli ma'nosidan ichidan kelib chiqadi. Bayhaqiy shu kishiga o'xshagan ba'zi olimlar Allohning ismi degan va shu Imom Termiziy rivoyat qilgan o'sha mashhur hadisda ham Ibn Muslim hadisida asmo sifat safiga qo'shib keltirilgan, shuning uchun ko'pchilik ichida Al-Mughni Allohning ismi deb tarqalib qolgan. Aslida aytdik, bu Qur'onda kelmagan va sahih hadisda ham kelmagan, Termiziyda kelgan hadis zaif. Mug'ni g'ani ma'nosida o'zi o'sha mug'ni ma'nosi ham bor. Shu kifoya. Endi o'sha Qur'onda kelgan ba'zi o'rinlari bor, o'sha sifat tarzida, ism tarzida emas. Shularni mana qarasak, 5ta o'rinda mug'nilik sifati aytiladi. Birinchisi Tavba surasining 74-chi oyatida. Munofiqlar har doim dinga alami bor. Holbuki Alloh ularga ham rizq bergan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'animatlardan o'ljalar berganlar. Shuning uchun Alloh ularga aytadiki: "Va manaqumu illa annahumulloh va rasuluhu min fadli." Ular nimaga bunchalik dinga alamzada intiqom ruhida yuradi?
Allah ve Resulü onu uz fazlından boy kıyken gel mi? Yürüdün ki kemal bir çare bulup Allah boy kıydı. Çünkü şunca alamin kiladı mı dindendi? Münafıklığı yapradı. Şimdi bana Allah boy kıyken sıfatını işletken agnahumullah. İkincisi Nur Suresinin 33. ayette kiladı. Allah yiğitlerge etedi, kızlarge, cüftü yollarge. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ Nikahki kudret toplamıyorduklar, fatin saklayıp yürsün. Allah uz fazlına ulardı boy kılık koyu günge kadar değil. Yani şey diyeyim, Allah boy kılık koyu sıfatı işletin diye. Yani şu muğnilik sıfatı diye. Yani. Üçüncüsü, Necm Suresi de kiladı. 48. ayatı. وَاَنَّهُ هُوَ اَغْنَى وَاَقْنَى O boy kılgen ve kim geldi ise akna yani yeterli derecede. Aşıp taşmayı diken derecede birken değil. Yani boydan körü kembağalı rak diken. Ben dedim Allah'ın boy kılıç sıfatı kiliyordu. Ağna diken. Turuncisi Zuhâ Suresi de kiliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geytken. Ve vecedeki ailen fe ağna. Siz de kembağalı halde tapıp boy kılıç koymadı mı diken. Beşincisi Tavbe Suresi 28. ayette diken. Ve in khiftum aileten fesafu yugnikumullahu min fadlihi inşa. Eğer kembağalı bu kılıçtan korkuyor diken bu şeyler. Allah hali bu fazilden sizlerde kalkılsa boy kılıç koyadı diken. Yani şu beş doğrunda muğniyye dalat kılıçtan sıfatlar geliyor. İndi bu olsun deyin tasarını örgünemiz. Barıda Allah'ın ganiliğini kendi kuramız. Bunu bazı misalları ben çöptüm. Bugün bir cöyge tuyge bardın tasavvur kıl. Tuyde hemen nazı nimet saçılgen. Yok narsanın uzu yok. Piste badam, miyve çiva hemen narsa saçıp taşlengen tuyde. Şimdi birden aytasan ki bir boyvatçan tuy bulu yaptıken de dasturxon tuldup taşardı deysen. Dasturxondan onu yazgenini çöntegiye delil alasan. Endi menga qara. Borliqqa bir nazar sol. Alloh yozib qo'ygan dasturxonini qara. O'sha boy qo'ygan dasturxonidagi hamma narsani Alloh yozib qo'ymagan aslida borliqda. Borliq dasturxonida. Bir inson bir mol boqqanda doim aytamiz. Somon beradi, suv beradi. Yim beradi, suv beradi. Pochoq beradi, suv beradi bo'ldi. Shunga o'xshagan narsalar. Hech xilma-xil meva chivalar, qand qurslar Piste bodomlar, molga hiç kim bunaqa qilib izozlab uni bunaqa narsa bermaydi. Mol nima kerak unga deydi. Holbuki o'zi undan foydalanadi, sutini ichadi, go'shtini yeydi. Hatto akram akramulloh tezagigacha ishlatadi o'sha bechora molni. Suyib ichagigacha narsa tiqib yeydi o'shani. O'zi o'shga muhtoj bo'lgan narsasiga inson shuncha baxillik qiladi. Somon suv, yem suv, pochoq suv boshqa narsa bermaydi. Juda vitamini Kamayib ketsa bechora molni oldiga katta bitta tuzni olib kelib tashab qo'yadi, yalab yotdi. U ham hech salatlar qilib tuzlar sepib bermaydi unga. Inson shunaqa qizg'anchiq, baxil. Alloh azza va jalla esa o'zi muhtoj bo'lmagan insoniga endi qarang. Butun koinotni nozi ne'matini yozib tashlagan. Hammasi seniki shu degan. Yib ich, menga shukr qil, ibodat qil degan. Ana shu dasturxonni yozib bergan zotni badavlatligiga, g'aniyligiga dalil bo'lmaydimi endi? Ana shuncha Alloh Qur'onda aytgan Yani Yahudi'de Allah'ın fakir degen peydi Bel yedehu mabsuta tane Allah'ın iki kulu açık ki ahir degen. Sahih badavlat ki yani. Haklı gendik nefak hıkılı yaptı ki degen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi etkiler. Yedullahu mel'a la yugiduha nefaka. Sahâ'u leyli ve nahar araytum ma enfaka mundu khalqa samavati vel ard fe innehu lem yaguz ma fi yedihi. Allah'ın kulu tule nefaka onu kem ettirmeydi. Boy yani. İrtiyü kiç tarqatadı. Qareylar, aytinglar, Alloh samovatlarni yaratgan, yerni yaratgan vaqtdan beri qancha narsa nafaqa qilib o'rgan. Mana shu narsa uning qo'lidagi boyligidan hech narsadan kam etilmagan. Arshi suvni ustida turibdi, boshqa bir qo'lda esa o'lchov bor, tushiradi va ko'taradi deganlar. Ya'ni kimdir rizqini tushiradi, kimdir ko'taradi, boy qiladi, faqir qiladi. Maqsad ana koinot yaralgandan beri qancha narsa nafaqa qilyapti Alloh butun borliqqa. Mana shunda Allohning g'aniligi ko'rinar ekan. O'zimizda aytadi, yotib yeganga tog' chidamaydi deydi. Rostdan shunaqa. Lekin Alloh azza va jallaning boyligini ko'ringki, shuncha million million yillardan beri hamma yib yotibdi, tugamaydi Allohning boyligi. Ikkinchi bir misol. Bugun senga bir kishi aytsa, ko'chaga chiq. Kimni ko'rsang chaqirib kelgin. Istaganicha men unga mol dunyo beraman desa. Nimani so'rasa, talab qilsa, xayoliga kelsa hammasini beraman desa. Birden egesin önge kahveti sanki vay bu şünçalik siz badavlat mısınız? Böyle bir yapı yapsız mı deyiz? Sütagen adamını çakırıp kisem köşeye çıkıp o nümen talep kısa bir orası mı?
Ha desa, endi shunga yarash katta bir mol bor ekan deb o'ylaysiz. Endi qarangki, Alloh azza va jalla butun koinot undan so'raydi. Va insonlarga ham aytgan Alloh istagan narsalarni so'ranglar degan. Alloh qarang Qur'onda nima deydi? Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulli yawmin huwa fi sha'n. Samovatlardagi, yerdagi kishilar barchasi undan so'raydi har kuni u bir ishda. Hamma so'rab yotibdi hozir Alloh taolodan. Hamming so'ravur degan. Shu darajadagi boshqadan so'rasang g'azab qilaman degan. Mendan so'raysan faqat degan. Ana shu uni boyligining ta'siri. Yana hadis qudsiyda kelgan. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataytu kulli insanin mas'alatahu ma naqasa zalika min ma indi. Agar avvalgilari va oxirgilaring, insonlar va jinlaring hammalaring bir tipaligida turib mendan so'rasalar, men har bir insonga so'ragan narsasini bersam ham, bu meni huzurimdagi narsalardan hech narsa noqis qilmaydi degan. Hamming kelaver so'raver degan. Boy deb mana shu so'zni aytiladi, mana shu zotda aytiladi. Boy deyishki, haqiqiy, haqli zot. Uchinchi misol. Bugun bir davlatga bording. Qarasang, o'sha davlatda pul birligi juda ham qadrli bo'lsa. Uni bir summa o'sha davlatda masalan ko'p narsalar xarid qilib bo'lsa unga. Keyin u davlatga qarasang, shunday rivojlangan davlat bo'lsa, hamma narsa robotlashtirilgan. Osmonda dronlar uchib yurgan. Hamma narsa avtomatik ishlaydi. Chaqirasan bir narsalar robotlar yugurib kelib xizmatingni qiladi. O'tirgan joyingda hamma narsa seni xizmatingni qiladi. Va bir joyga ozroq narsa to'kilib ketsa, yerga robot chang yutkichlar keladi-da tozalab ketadi. Sivilizatsiya cho'qqisiga chiqqan ya'ni. O'tirgan joyingda ovoz bilan boshqarasan hamma narsani yoki ishora bilan. Ana shu paytda aytasanki, bu juda badavlat davlat ekan-da. O'ziga to'q davlat ekan. Pul birligi juda qadrli, hamma narsa rivojlangan, avtomatlashtirilgan, qulayliklar muhayyo deysan. Odamlar bugun mana Dubayga borsa, shunga o'xshagan joylarda mana shunaqa narsalarni maqtab gapiradi. Badavlat davlatda shunaqa deydi. Endi kel, Allohning davlatiga qaraylik. Allohning saltanatiga qaraylik. Alloh saltanatida pul birligi nima? Tilla kumush. Uni 1 gramiga qancha narsa keladi? Endi atrofingdagi olamga boq, qanaqangi avtomatlashtirilgan. Inson yuqorida aytgan o'sha badavlat davlatlarida erishgan sivilizatsiyadan yuqori darajada avtomatlashtirilgan. Dengizlardan, daryolardan suvlar o'ziga o'zi bug'lanadi. Osmonga chiqib yomg'ir bo'lib kerakli joyga qaytib tushadi. Daryo bo'lib yana oqib kerakli joyga yetib boradi. Kerakli joy yer tagiga singib ketadi. Kerakli joyga dengizlarga borib quyiladi. Kerakli joy yana borib parlam ketadi. Har kun quyosh chiqadi, isitadi va botadi, sovutadi. Fasllar avtomatik ravishda almashadi. Osmonda chumullar pashalardan tortib, lekin mini dronlarga o'xshagan hasharotlar, katta-katta qushlargacha uchib yuribdi. Hammasi o'zining ishini qilyapti. Yerda bitta ushoq to'kilib ketsa, non ushog'i. Oradan 1 soat, yarim soat o'tgandan keyin qarasang, bir qurt qumsi kelib, o'shani tashib ketayotgan bo'ladi. Robot pilsoslarga o'xshaydi. Bugun insonlar o'sha sivilizatsiya zamonida orzu qiladigan robot pilsoslar o'zi kelib tozalab supurib ketadi hamma narsani yarab yilib. Tabiat aslida mana shunaqa xizmat qiladi insonga. Hech bir narsa bir joyda hech qachon axlat bo'lib qolib ketmaydi, illo insonni chiqindisi. Inson ishlab chiqarayotgan plastiklar, mana shunaqa narsalar bir joyda axlat bo'lib 100 yillab ham yotaveradi. Lekin inson qadami tegmagan joy, toza tabiatga qarasangiz hech qanaqa axlatni ko'rmaysiz. Ozodalik, musaffolik, poklikni ko'rasiz. Tabiat o'zini o'zi tozalab turadi. Hamma chiqindi, o'laksadan tortib boshqa axlatlargacha, chiqindilargacha hamma narsa robotlashtirilgan, o'zini o'zi tozalab, poklab turadi, qayta ishlab. Mana shu davlat, shu davlatga qaraganingda bu saltanatni egasini boyligiga dalolat qilmaydimi? Yuqorida aytganimdek, Dubayga, boshqa arab davlatlariga, badavlat joylarga bording, pul birligini qadrliligi, undagi avtomatlashtirilgan hayot davlatni boyligini senga ko'rsatdi-ku. Mana bu tabiatdagi narsalar deyapman endi. Senga Allohni badavlatligini, g'aniligini ko'rsatmaydimi? 4-chi bir misol. Bugun bir davlat fuqarolariga istagan yilcha ko'payinglar desa, har tug'ilgan bolaga nafaqani biz to'laymiz. Biz boqamiz. Xohlaganingcha xotin oldisa, xotindan farzand ko'paytiraver. Hammasini ish bilan ta'minlaymiz. Sen faqat shu o'zingga yoqqanidek xotinni oldi, mazza qilib yashar. Xohlaganingcha ko'pay desa, hamma o'sha davlatga yugurib ketadi. Xohlagan o'zingga yoqqan xotinni ol deyapti qara deydi. U xotiningni ham seni ham u boqar ekan. Va nechta tug'sang ham tug'aver, ko'payaver o'zingni o'zing deyapti.
Zorakan ketdik o'sha yerga deydi. Hamma yurib ketadi o'sha joyga. Endi Allohning davlati mana shunaqa aslida. Nima odamlar shuni ko'rmaydi, ko'rib Allohning davlatiga tan bermaydi boyligiga. Alloh mana butun mahluqotni qarasangiz, ularni ko'payishini cheklamagan. Har qanday mahluqot istaganicha, istagan jufti bilan qo'shilib yuraveradi, istagandek ko'payaveradi. Bir urug'lik chiqishida aksar mahluqlarda shunday inson demina. Million million urug'lik chiqadi. Million million. O'shanaqalardan har bittasidan bittadan yangi mahluq paydo bo'lishi mumkin. Keyin buni Alloh cheklab qo'ymagan, bir oyda bir marta qo'shilasan deb masalan. Istaganicha qo'shilib yuraveradi mahluqotlar. İstegenlice bola tokadı. Bazı hayvanlar, haşeratları ki karısız yüzle bola tokadı. Hiç kaçan Allah bunu çekilip koymayken. Belki insan gibi, فَنْكِهُمْ مَا تَعْبَ لَكُمْ Yok, kaneçe hatun alıyor diyen, turta geçen. İkide, üçte, turta kılıp. Ve köpeği iyiler diyen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben köpeği iyiler bilen fahırlığında ben diyenler. Ve kembağalıydan korkup, bollarını öldürme diyen Allah. وَلَا تَقْتُولُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقُ Bollarını kembağalıydan korkup öldürmeyler. Ular deyim, sizler deyim, rızkıyla biz biramız diyen. Va o'ldirilgan bolalar so'ralinadi nima gunoh uchun o'ldirilganligi degan. Mana shu Allohning badavlatligidan emasmi, g'aniyligidan. Bugun manaman degan rivojlangan davlatlarga qarasangiz ham naslni cheklash bor. Masalan, Xitoy davlati shuncha iqtisodi rivojlangan davlat bo'lishiga qaramang, 3 tadan oshiq bola tug'ish mumkin emas. Bu ham yaqinda chiqdi. Avval bundan-da qattiqroq edi qonun. 2015-yillarda 2 tadan oshiq farzand tug'ish mumkin emas edi. Undan avval 1978-yillardan 2015-yilga qadar bittadan oshiq bola tug'ish mumkin bo'lmagan. Alhamdulillah odamzodga qolib ketmagan bizni boshqaruvimiz deysiz-da mana shuni ko'rib. Alhamdulillah bizni kunimiz shu g'ani Robbimizga qarab qo'ygan. Ko'pay degan istaganingcha qo'rqma, bolangni ham seni ham men rizqlantiraman. Yoqqan xotiningni olaver degan. To'rtagacha. Bugun odamzod bir hayvon boqsa, it boqadi, kim bir mushuk boqadi. Aksar odamda, hatto badavlatlarda ham birinchi qiladigan ishi o'sha bechora hayvonni bepusht qilish bo'ladi. O'shani savolini so'rib chiqardi ko'pchilik. Uni ayol bo'lsa turbasini kesib tashlasak bo'ladimi, homila bo'lmaydigan qilib. Erkak bo'lsa shu urug'likini. Ha, hayvonlarni pichib qo'yadi, takalar boshqa shunga o'xshagan ishlarda insonlar. Ko'ryapsizmi? Insonni qo'l ostidagi hayvonini uni rizqini inson bermaydi aslida, Alloh beradi. Lekin o'shandan qo'rqib ketaveradi inson, tug'ib tashlaydi, ko'payib ketadi, yo'qot, kestirib kel, olib bor, bachadonni olib tasha. Homila qiladigan turbasini olib tashla va hokazo bechora hayvonni bepusht qilib, nasldan mahrum qilib, uni ham bir shahvatidan mahrum qilib, borib kestirib keladi. Yaxshi ham senga qarab qolmagan kunimiz deymiz-da shunga qarab. Yaxshi hamki Robbimizga qarab qolganmiz, g'aniy zotga. Bularga qarab qolsak, turbamizni ham kestirardi, erkakligimizgacha ham xo'jayinlik qilardi. Hech narsamiz qolmas edi o'zimizning diyorimizda. Ya'ni kelib olib o'zicha bular Allohning shariatini qo'yib qo'yib, inson huquqiydi, hayvon huquqiydi deb jar soladi sizga. O'zi bechoralarni asbobigacha xo'jayinlik qilaman deydi. Ana shuning uchun Alloh Qur'onda aytganki, "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati robbi lamsaktum khashyatal infaq va kanal insanu qatura." Ayting, agar sizlar Robbimni rahmat xazinalariga molik bo'lsanglar, nafaqadan qo'rqib ketganingizdan o'shani ushlab o'tirardinglar. Inson ana shunday qatur deydi. Ya'ni qizg'anchiq. Ya'ni inson quldek mol dunyo kamligidan deb o'ylamayapti. Ana shunaqa qizg'anchiqligini. Agar Robbimni rahmat xazinalarini inson qo'liga tutqizib qo'ysang ham, o'shanda ham qizg'anib ketaveradi inson. Ey Allohning rahmat xazinasi bu tugamaydi, qo'rqma desangiz ham, yo'q. Yotib yegan tog' chidamaydi, tejash kerak deydi. Bo'lmasam Robbisining rahmat xazinalari qo'lda turibdi. O'shanda ham aytayaptiki, ushlab oladi, yopishib oladi, tugab qolishidan, nafaqa qilishdan qo'rqib. Inson qatur deyapti shuni qizg'anchiq. Demak bu kambag'allikdan emas insonni. O'zi tabiatda shunaqangi xislat borligidan. Maqsad maqsuman mana shunday qilib Alloh azza jalla insonni ham boshqa hayvonlarni ham naslini cheklamagan. Ana shuning uchun ham Alloh g'ani deymiz mana shunaqa narsalarni ko'rib. 5-chi misol. Bugun har qanday davlatlar manaman degan rivojlangan o'ziga to'q davlatlarga qarasangiz ham o'sha to'qligini saqlab qolish uchun investitsiya degan narsani joriy qiladi. Investorlarni chaqiradi. Kelinglar, yangi-yangi loyihalar qilinglar, ishlab chiqarishlar yo'lga qo'yinglar. Chunki davlat foydalanadi o'sha investitsiyadan, investorlardan. Ana shuning uchun o'sha investitsiya sohasiga yaxshi bir e'tibor qaratib, investorlarga yaxshi muomalalar qilinadi, puldorlarni jalb qilib, ularga qulluq qilib kelsa, ko'ngil ortib qo'ymay, yaxshi-yaxshi sharoitlar qilib, birinchi o'rinda mana aeroportlarni shuning uchun rivojlantirish kerak, investorlarni jalb qilish uchun. Keyin odam birinchi o'rinda seni aeroportingga qaraydi deydi. Yo'llarni yaxshi qilish kerak, toza qilish kerak deydi. O'sha turistlarga kelib, investorlar bu yerda yaxshi-yaxshi sharoitlarda yurish kerak, yaxshi muomala qilinglar ularga deydi.
ularda hurkut fayda bormanglar deydi. Boy davlat ham kerak bo'lsa, o'sha investorlardan manfaat ko'rganligi uchun o'shalar chaqiradi, o'sha yaxshi muomala qiladi. Birorta boy davlatni eshitganmisiz shunaqangi investorlarga qarab, xolisan kel, xolmasan ket, senga muhtoj joyimiz yo'q degan. Agar shunday desa, hamma aytadiki, "Ey, nima qilyapsiz? Qochib ketadi bular hozir." deydi. "A qochib ketsa keyin biz qiynalib qolamiz" deydi. Investorlar qochib ketsa. Lekin Alloh azza jalal boyligini qarangki, insonlarni o'zi uchun investitsiyaga chaqirgan. Alloh uchun emas. Allohning saltanatini boyitish uchun emas. Allohning saltanati o'zi boy. O'zingni oxiratingni boyitish uchun investitsiya qil degan. Ya'ni amal qil degan. Ibodat qil degan. O'zingga foydasi. Agar ibodat qilmasang-chi katta bo'cha degan. Mana yuqorida qancha oyatlarda o'tdik, o'zi g'oni shunaqa ma'noda keladi dedi-ku. G'oniyun Hamid doim shunaqa ma'noda keladi aslida. Boshqalari ham. G'oniyun anil alamin Alloh butun olamlardan g'oni degan. Bor ketdi katta ko'cha. Senga qarab qo'ygan joyi yo'q. Ana shuni aytiladi-da mana boy davlat. Boy zot deyiladi. Badavlat deb mana shuni aytiladi. Hech kimga unga yalinib-yalpayib kelinglar investitsiyaga bizda ham boy tibinglar deb qarab qolgan joy yo'q. Shu darajadagi hatto bolaga muhtoj joy yo'q. Begonani qo'ying. Xotinga muhtoj joy yo'q, shirikka muhtoj joy yo'q. Shuning uchun uni g'ani deyiladi. Endi insondagi ta'sirini ko'raylik. Birinchidan, inson juda ham och maxluq. Buni yuqorida oyatda aytdik. Qator dedi Alloh inson. Qur'onda bir oyat bo'lgan, keyinchalik uni lafzi olib tashlangan Allohning o'zining buyrug'i bilan, lekin ma'nosi saqlanib qolgan. Law kana libni adam wadiyan min zahab labtagha lahumu salisa va la yamla'u jawfa ibn adam illa turab va yatubullohu ala man tab. Agar odam bolasiga ikkita vodiy tilla bo'lsa ham, uchinchisini istardi degan. Ochishmoq odam. Uchta bo'lsa to'rtinchisini hokazo. Odam bolasining qornini faqat tuproq to'ldiradi. O'lsa to'yadi ya'ni. Bo'lmasam to'ymaydi odam o'zi. Endi ana shunga qarabang, shu och, ochkuz odamni Alloh yaratgan. Abu tog'da ham yoradi bu, qo'yib bersa buni. Bular yana hozir ko'payib ketadi bu qovun urug'da milliard trillion bo'lib. Bularni kim qanday boqamiz demagan Alloh. Ana shu ochkuzlarni trillion trillion ko'payib ketsa ham, bilib ko'payishini ko'payaversin, yeyursin, yesa tog'da ham yib tashasin. Boyligim yetadi yaratgan. Ana shunda Allohni g'aniligini ko'rasiz. Qizig'i yaratibgina qolmay, keyin aytganki, o'sha trillion trillion insonlarga hammasiga tog'da ham yib tashaydiganlarga faqat mendan so'raysan degan. Agar mendan boshqadan so'raydigan bo'lsang, shirk qilgan bo'lasan, seni azoblayman degan. Hozir insonlar ana shunaqangi bir kambag'al miskinlar atrofida bosib ketsa, faqat menga kelaverasizlarmi? Boringlar boshqalardan ham so'ranglar deydi. Alloh hazratisi yo'q, faqat mendan so'raysan degan. Hamma nima ehtiyojing bo'lsa, mendan so'raysan degan. Uduni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhila. Mengagina duo qilinglar, men mustajob qilaman. Agar mening iboratimdan kibr qilsanglar, ya'ni duo qilishdan menga so'rashdan, jahannamga xor bo'lib kirasizlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari duoga targ'ib qilganlar. Nimaniki Allohdan so'rasanglar, Alloh yo dunyoda shuni beradi, yo oxiratga olib qo'yadi, yoki shuni misichalik yomonlik daf qilasizlardan deganlar. Hech qachon duo qilib, ya'ni yutqizmaysiz. Shunda Rasululloh sahobalar aytganki, izanduk sir. Unday bo'lsa biz duoni ko'paytiramiz, ya Rasululloh, duo qilib urush kerak bo'lsa. Xohirganimcha qilaveraylik deganda Alloh aksar deganlar. Alloh sizlar duolaringizdan ko'p. Allohning berishi sizlar so'rashingizdan ko'p, ya'ni. Bugun inson ana shu qaturligidan qattiq qo'lligi, kambag'alligi, ochko'zligidan ya'ni o'zini manfaatiga xizmat qiladigan bir buyum sotib olishda birinchi o'rinda uni iste'mol miqdoriga, ya'ni ish koeffitsiyentiga qaraydi. Masalan, avtomobil sotib olmoqchi bo'lsa, birinchi o'rinda qancha benzin yeydi deb so'raydi. Uncha-muncha boy odamlar ham hattoki. Agar aytsak-ki, masalan 100 kilometrga bir 20 litr benzin yuboradi desa, oho, bo'lmaydi, bu maqsad bizga to'g'ri kelmaydi deydi. Tejamkor kerak deydi. Bo'lmasa u o'ziga xizmat qiladi shu insonni. U arava yoki bir elektr jihoz olayotganda ham, muzlatgichmi, changyutgichmi, o'shani hamma so'ravergandan qarasangiz, ustiga o'zi uni elektr energiyasini ishlatishlik yoki tejamkorlik miqdorini yozib qo'yadi. A, B, C deb. Yashil, sari, qizil qilib har xil ranglarda. Ya'ni shu tejamkorlik miqdorini yozib qo'yadi. Hamma shunga qiziqadi chunki inson. Ana shuning uchun ham shunaqa narsalarni shu tejamkor qilib ishlab chiqariladi. Alloh azza va jalla esa insonni yaratishda aytayapmiz, shuncha ochko'zligi, tog'da ham yib tashashi, to'ymasligini bilib, hey, buni iste'moli xizmatidan ko'pagan, yaratmaymiz buni demagan. Iste'moli xizmatidan ko'p bo'lsa-da, foydasiz koeffitsiyenti bo'lsa-da, ish koeffitsiyenti foydaligi emas yaratgan uchun. Kofirlar hech qilmaydi. Ya'ni Alloh azza va jallaga hech ibodat qilmaydi.
Anşularga Alloh yedirib chiraveradi boyligidan. Shuncha aytdiki, g'aniyun karim Alloh. Ikkinchidan, insonlar ichida boylar bor, hamma biladi buni. Milliarderlar bor, va hokazo. Shularni kim boy qilgan? Agar bir g'oni zot bo'lmasa, qayerdan bular boy bo'lib qoldi? G'oni zot, mo'g'ni zot bor ekanki, mana shularni Alloh jalla boy qilib qo'ydi. Va annahu huwa aghna va aqna degan shuncha. U zot o'zi boy qilgan, o'zi aqna qilgan. Aqna nima degani? Aqna g'anining muqobilida, ziddida, kambag'al degani. Lekin Alloh azza va jalla shuday annahu aghna afqaro demagan qaray. Boy qildi, faqir qildi emas, boy qildi, aqna qildi. Aqna faqirlikni shunday ko'rinishki, o'ziga yetarlikcha narsasi bor degan. Boy bo'lib och toshib ketmasa-da o'ziga yetarlik, ochdan o'lgan yo'q ya'ni. Alloh azza va jalla boyligidan uni saltanatda hech kim ochdan o'layotgani yo'q. Ha, kimdir aytishi mumkin, Afrikada o'layapti odamlar ochdan. Bu odamlarning qizg'anchiligidan bo'layapti. Alloh bermay qo'ygandan emas. Odamlar ularga qamal qilgan, odamlar ularga narsalarini talantaroj qilgan, ana shundan bo'layapti. Shuning uchun Alloh azza va jalla aghna afqor demagan, aghna va aqna degan. Boy qilgan va uning muqobilida odamlarni kimlarnidir bo'lsa, o'ziga o'zini yetarlik qilib qo'ygan. Insonga qo'yib bersa, hamma boy bo'lishni istaydi. Hech kim kambag'al bo'lgisi kelmaydi. Shuning uchun ham hech bir joyda ko'rdingizmi? Kambag'al bo'lishni istaysizmi degan bir sarlavha. Yo'q. Hamma joyda nima sarlavha bor? Qanday boy bo'lsak bo'ladi? Qanday ko'p pul topsak bo'ladi? Qanday badavlat bo'lish mumkin? Hamma boy bo'lishni istaydi, lekin hamma boy bo'lib ketganligi yo'q. Alloh istagan odamlarga boy bo'lyapti. Demak, kim boy ekan? Alloh azza va jalla boy. Va kim boy qilar ekan? Mo'g'ni zot boy qilar ekan. Aks holda odamlarga qo'yib bersa, hamma o'ziga o'zi boy bo'ladi. Shuning uchun demak, boyolarni o'zi ko'plarini ko'rasiz, kambag'allikdan boy bo'lib chiqqan bo'ladi. Milliarderlarni ham qarasangiz, bir vaqtlar ko'pchiligi kambag'al bo'lgan. Kim mana shularni boy qilgan? G'ani mo'g'ni zot. Uchinchidan, inson qanchalik boy bo'lmasin, uni boyligi Allohning azobidan uni qutqarib qola olmasligida undan ham boy zot borligini ko'rasiz. Hozir har qanday boy odam o'zidan boyroq odamlarni oldiga borsa qulluq qilib ta'zim qilib qoladiki, uni oldida hech unga qarshilik qilinmay qoladi. Mana shunga o'xshab Alloh azza va jalla qancha boylarni halok qilib yuborgan. Mana Qorunlarni qarang. Abu Lahabni qarang. Ma'g'da anhu maluhu va ma kasabdi. Moli ham qilgan kasb ham unga hech foyda bermadi. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت sizlarning jamoatingizlar qanchalik ko'p bo'lmasin sizlarga foyda bermaydi va Alloh ma'al mu'minin Alloh mu'minlar bilan birga degan. Hozir ham buni ko'rasiz. Davlatlar trillion trillion sarflaydi islomni yo'qotish uchun. Buni muqobilda g'ani zotni bandalarini qarang. Yalangoyoq yirtiq tapishkada qul bola qurollarda shu kofir davlatlarga urush qiladi. Kofir davlatlar trillion trillion sarflab ham musulmonlarni yo'q qora olmaydi. Demak u trillion trillion boyvachalardan da boy zot. G'ani zot bor, dini uni o'sha bandalarga topshirib qo'ygan dinini himoya qiladi, uni pul bilan yengib bo'lmaydi. Alloh azza va jalla Qur'onda aytgan: "Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun." Bu kofir bo'lganlar mollarini Alloh yo'lidan to'sishga nafaqa qiladilar. Hali ko'p nafaqa qiladilar. So'ngra ularga bu hasrat bo'ladi, so'ngra mag'lub bo'ladilar degan. Mol bilan dinni yengib bo'lmaydi. Mana shundan yana bir foyda kelib chiqadi. Bugun kofirlarga jihod qilish haqida gapirsangiz, qalbida maraz bor odamlar bitta shubhani tashlaydi birdaniga. Sen o'zing hali bir tuzuk iqtisoding yo'q. Iqtisodda hamma narsada o'sha kofirlarga qaram bo'lib o'tiribsan. Shunday kiyib yurgan kiyimingni ham kofirlar ishlab chiqargan. Yiyotgan ovqatingni, minayotgan ulovingni, ishlatayotgan telefoningni hammasini o'sha kofirlar ishlab chiqaryapti. O'zing bitta o'q ishlab chiqarolganing yo'q deydi. Sen shuncha kofir ishlab chiqargan narsani olib, o'sha kofirga urushmoqchimisan? Qanaqa qilib urushasan? Sen uning qo'lida qo'g'choq bo'lib qolasan-ku bu ahvolda dedi. Demak, agar bir odam bir odamni ishlab chiqargan narsasidan foydalanib turib, keyin unga qarshi urushsa, uni qo'lida qo'g'choq bo'lib qoladi. Kelishdik-a shu gapga. Endi qara. O'sha kofirlar Alloh yaratib qo'ygan narsalarni ishlatib yurgan yo'qmi ularda o'zi ham? Alloh bergan rizqdan, Allohning boyligidan yashab yurgan yo'qmi ularda o'zi ham? Ular ishlab chiqarayotgan har qanaqangi qurollari boshqalari Allohning saltanatidan olib ishlab chiqarayotgani yo'qmi? Endi Allohning o'zining saltanatidan olib, Allohning o'zining saltanatidan foydalanib, uni boyligidan foydalanib, unga qarshi kurashib bo'lamikan? Unga qarshi kurashgan endi uni qo'lda qo'g'irchoq bo'lib qolmaydimikan? Ana shunday bo'ladi. Ana shuni Alloh aytayapti. Sen bor molingni nafaqa qilasan, Allohning yo'lidan to'saman deb. Hali yana nafaqa qilasan ko'p. So'ngra senga hasrat bo'ladi. Bu hammasi ya'ni havoga sochiladi. Hech dinni yo'qotib yubormaysan puling bilan va jahannamga to'planasan degan mag'lub bo'lib.
o'zi ishlab chiqargan qurol bilan o'ziga qarshi kurash bo'lmaydigan qonunga kelishdikmi? Alloh yaratgan narsa, Alloh berib qo'ygan mol davlat bilan ham Allohga kurash bo'lmaydi. Mag'lub bo'lasan. Alloh qo'lida qo'g'irchoq bo'lasan, xolos. Burning yeriga ish qilasan, dinga xizmat qilasan. Lekin bu senga ajr bo'lmaydi, jahannamga ketadigan xizmat bo'ladi. 4-chi insondagi ta'siri. Alloh azza va jalla ba'zi odamlarga qalbiga boylik berib qo'yadi. Qo'lida boylik bo'lmasa ham. Qushayri rahmatulloh aytganlar, Alloh g'ani zot, mug'ni zot bandalarini boy qilib qo'yish ikki qismga bo'linadi. Birinchisi mollarini to'ldirib berib qo'yishi, ikkinchisi ahvollarini isloq qilib qo'yishi, qalbini to'ldirib berib qo'yishi deydilar. Ana shu asli haqiqiy boylik. Qo'ldagi boylik avomlar boyligi, qalbdagi boylik xoslar boyligi. Qo'ldagi boylik majoziy boylik, qalbdagi boylik haqiqiy boylik deganlar. Demak, Alloh azza va jalla kimlardir boyligini qo'liga berib qo'ygan, lekin qalbi och, to'ymaydi. Kimlardir boyligini esa qalbiga berib qo'ygan, qo'lda hech narsa bo'lmasa ham qalbi to'la. Hech kimdan o'zini kamsanamaydi, hech kimga yalinib yolvormaydi. O'ziga o'zi behojat. Alloh azza va jallagina hojatgina hojatman. Ana shu aytiladi haqiqiy boylik, mana shu aytiladi xos boylik. Endi shariatdagi ta'siriga qaraymiz. Birinchidan, Alloh azza va jalla g'aniyligidan shariatda faqatgina uni o'zidan so'rashlikni buyuradi. Va so'raganda ham katta-katta so'ra deydi. Osilsang balandlarga osil degandek, kichkina narsa so'rama. Qanday bo'lar ekan bu katta narsani so'rasam, qurbi yetadimikan deb o'ylama. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Liya'zimil mas'ala va yu'azzimir rag'ba, fa innalloha la ya'tazamuhu shay'un ataahu." Masalani azm qaror bilan so'ranglar va rag'batni katta qilinglar. Alloh azza va jallaga chunki berayotgan narsasi kattalik qilmaydi deganlar. Bu odamlarda uni men qiynab qo'ymasmikanman degan xayolni qilsang bo'ladi. Katta-katta so'rab yoki hadib so'raverib yoki bezrayib berasan deb yopishib olib so'raverish odamni shunday bezor qiladi. Alloh azza va jallani esa unday emas. Katta-katta so'raver. Istaganingcha so'ra. So'rash ibodat bu. So'ramaslik shirk, kufr, kibr, boshqadan so'rashlik ya'ni. Bir misolni qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Iza saltumulloh al-janna Agar Allohdan jannatni so'rasanglar, Firdavs so'raydilar. Bu jannatning eng oliy joyi. Olsang balandlarga osil degan gapni mana shu yerda ko'rasiz. So'rasang, so'raganga yarasha kattasini so'ra deydilar. Chunki so'rayotgan zoting g'ani. Ikkinchidan, agar shariatga amal qilmasang, sendan Alloh behojat degan bo'ladi. Sen shariatga hojating bor, Allohga hojating bor. Uni senga hojati yo'q. Man kafara fa innalloha ghaniyyun 'anil 'alamin oyatlarda o'qidik. Kim kofir bo'lsa, Alloh butun olamlardan behojat. Uchinchidan, shariatga amal qilish badavlat bo'lishga sabab qilingan. Alloh azza va jalla Qur'onda aytgan: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Agar bir qishloq shahar ahli iymon keltirib taqvo qilganlarida edi, osmon yerdan barakotlarni ochib yubarardik degan. Shariatga amal qilish boyishlik sababi, garchi bu maqsadda qilmasangiz, oxirat maqsadida amal qilsangiz, lekin guruch tagida kurmay ko'karadi deganidek, oxirat tagida dunyo ham ko'karib qoladi. Shariatga amal qilsangiz aslida. Bunga yana bir misol Qur'onda Alloh mushriklarga aytgan: "Ey ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza va in khaftum aylatan fasawfa yunikumullahu min fadlihi insha." Ey iymon keltirganlar, mushriklar najosat. Shu yildan keyin Masjidil Haromga yaqinlashmasin ular. Agar kambag'allikdan qo'rqayotgan bo'lsanglar, Alloh o'z fazlidan sizlarni inshaalloh xohlasa boy qilib qo'yadi degan. Ya'ni bilamiz Quraysh Makkaning o'rtasida Ka'ba nima sahroning o'rtasida joylashgan, hech narsa yo'q yerda. Sahro hamma joy. Nimani ortdan kun ko'rgan Quraysh? Hozir zamon tilida aytganda turizm ortidan. Odamlar o'sha yerda Ka'baga butlarda atrofiga butun arablarda butlari terilgan bo'lgan Ka'baning atrofida ziyoratga kelishgan. O'sha narib atrofidan tijorat rivojlangan, turizm rivojlangan. Shuni ortdan Quraysh kun ko'rgan. Endi mana oyat tushyapti qarang. Ka'baga qaytib mushrik zotini yaqinlashtirma, najosat u deyapti. Butlarni ham yo'qot uni atrofidan. Shunda tabiiyki, haligi mushriklarga xayol kelgan. Bu turizm yo'q bo'lib ketadi-ku endi buni ortidan. Qanday yashaymiz keyin bu yerda? Musulmonlar savob qiladi desa, u paytlarda musulmonlar kamchilik bo'lgan. Aksar odam kofirlar bo'lgan. Ana shuning uchun kambag'allik hissiga kelavergan. Qanday bu turizmni yo'qotib yashab bo'ladi endi bu yerlarda? Alloh azza va jalla shunda mana shu oyatni tushirgan, seni yo'qotaver najosatni. Agar kambag'allikdan qo'rqayotgan bo'lsang, Alloh o'zi boy qilib qo'yadi, sen shariatga amal qil, xavotirlanma. Aytyapmiz-ku. Shariatga oxirat uchun amal qilsan, lekin shundagida dunyoing ham obod bo'lib qolaveradi. Shu tasdig'ini topdimmi debdi. Qani hozir Qurayshliklardan 4-5 ta arab qabilasi. Million musulmon odam oqib boryapti-ku. Hajga, umraga mana qarang. Turizm orqali Alloh boy qilib qo'ydimi?
Hatta şunu düşünüp gitken hazırki Saud hükümetinden karasayız. Şunun için neftki suyan kalıştık ki onu ahire yani bahir masajını düşünüp gitkenden ki turizmde açı vardı. Allah uz fazladan boy koydu mu? Şariyette arkasından kün kuru yaptı mı? Uzların çünkü ular karasayız hadimul haramayın dümdüm neydi? Haramayın hizmetkarıdır. Bu da yani haramayın arkasından pul kılıp yürgenlerdi yani. Allah uz fazladan boy koyarken bana şariyette amal kıyandılardı. Vaktince sabır kılıp dur, şariyette ortadaki etken kıyınçiliyiler ya. Mayla iktisadi cezalar kullandılar senge, kafirler tamamından. Kamelge alınlar sen. Vaktince. Lekin ahir bir hayır buladı. Allah uz fazladan halagen peyette seni boy koyardı ki. Ama bu adamlar bunu düşünmeydi ki. Fakat şariyat ayıp durarken bu yok ki. Ekstremistik fikirler ayıp durarken bizge iktisadi cezalar kullandığınızı. Çünkü biz investisyon rajlantışımız gereken, şirk küfür kılıp turizm rajlantışımız gereken, yaranlaştığı kümül açar mausumları üştürüp, şunu akılıp turizm rajlantışımız gereken de böyle uğradı. Alamı yine şariyattan. Vama nakamu illa anagnahumullah ve Resulullah Allah münafıklar hakkında etkendik. Ular şariyatke intikam alı uğradı, alam kılı uğradı şariyat uğradı. Halbuki Allah Resulü huzurlarına boyu koygandı. Çünkü karamayın alamın şariyatta onu uğradı. Şu din sabah değil, bizi kemme kabul etkendik. Bu fakat Arap diyorlar demez, uzunmuzu hem hudu şiddet. Al-Buhari babalarımız, At-Tirmizi babalarımız da fakirlenen. O şeyler de ziyaretteki adamlar kilişteki ki turizmi rozlandırıp yol açı bir işimiz gerekli işlerdi. O şey için makbara koyadı o şehirlerde. Masjid koyadı, ziyaretke koyadı. Bana tanı olayıpsan ki, dinin arkasından turizmini rozlandırıpsan. Bol demek kilişteki şariyet, çünkü amal kılış, ganilikke sabah. Gani zat seni gani koyadı şundan ki. Çünkü Allah etken, وَاِنْ يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ وَاِنْ يَتَوَلَّوْا يُعَذِبْهُمُ اللّٰهُ عَذَابًا عَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ Eğer tövbe kılsalar, şu yukarıdaki dek, şariyetten boş tartışılıyken, uzları yakışık olaydı. Eğer boş tartışılıyken ise, Allah onlar dünya ahirette azablik, alemlik azablarını azablaydı. Onlar ki, birer vali hem nasir hem yok diye. Dördüncüsü şariyette, ağınıyorlar ki şariyet zakatını vacip kılıyken. O başka muhallevi sadakatlardan. Yani Muazzez Resulullah Anhu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler, zakatke buyurup adamlar da etkin, tu'khazu min agniyaihim ve turaddu ala fuqaraihim. Bunlar da boylarda onlarda kembağallar gibi verirler. Allah yemeydi mani. Allah ki kerekemez mani. O zengi o şeyin kembağallar gibi kerek. Ha o şeylerge Allah uz bir kuysa umeydi mi desin? Allah seni amal kılıçeyini isteydi. Seni seneydi birgen mağladı. Beşinci tasarı şariyette. Şariyet İslam'da iktisat, boylar ve kembağallar acaralıp tabaka bu kılıçlikiye karşı iktisat cari kılınken. Yani hazırki zaman dilde etkendim hani kapitalizm deyilerdi ki. Kapitalistik cemiyat. Boylar boyup gitti uğradı. Hem sahanın ilgili oladı. Hiçbir hüküm vermeydi. Monopolya. Kembağallar ise fakat şu kara mihnetten boş çıkmak gitti. Kuldeki uğradı kuludu. Şariyet, gani zat. Hem bana ganilikden nasip eder kılıçtı istedim. Fakat boylar yine boyup gitti uğurmaydı. Bu da kendimiz sassadistik tüzümünü aklıgen diyenemez. Yani onda da yapırken biz. İslam'ın iktisadı kapitalistik hammas, sosyalistik hammas. Bunlar hammas ki çıkan istilahlar. İslam'ın özgü has iktisadi tizimi bu. Allah Celle Kur'an'da bilemiz, cenk eden kişilerde ülkelerde bul bir işle gidip yürgen, bir işten tur kısmını. Lakin eğer bir uruşlar bulsa ki cenksiz ganimetler ülkeler tutsa, öyle de cenkçide iştirak etmedi ki. Çünkü inimini kembağlı bir çörlerde bir işle gidip yürgen. Şu hakkıda Allah dedi ki, hey la yekuna dunleten beynel agniye eminkum. Nima uchun o'sha jangsiz tushgan o'ljalarni Alloh rasuliga, ya'ni Baytulmolga, rasulon qarindoshlariga, yetim, miskin, musofirlarga beringlar, toki faqat mol dunyo, faqat boylarning o'rtasida aylanadigan narsa bo'lib qolmasin deydi. Jangarilar jang qilib olgandek, jangsiz tushgan o'ljalarni kambag'al bechoralarga beringlar deydi. Faqat jang qilgan jangar bo'lib ketavermasin. Kambag'al bechora jang qila olmayotganlar ham boyisin deyapti. G'ani zot aytayapmiz, mana hammani o'sha g'aniligidan nasibador qilishni istagan. Şimdi kıyamette kendi tasarını kuramız bu isimle. Birinciden kıyamette ahniyalik fayda vermeydi. Boylik yani. Allah Celle etken اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَنْ تُغْنِيَ عَنْهُمْ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَدُهُمْ مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا Kafir bulgenlerge ulardan mal dünyaları, bağçakları Allah Teala'da hiç kendi fayda vermeydi. يَوْمَ لَا يَنْفَعُوا مَالُمْ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ O günde mal dünya bağçakı fayda vermeydi. İllah meğer Allah'a selamet kalbinin kilgen adam yine fayda topladı. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, kimdirki bir birodarga qilgan zulmi bo'lsa, ertaga dinar ham yo'q kun kelishdan avval bugun halollab olsin deganlar. Bu yoqda pul bilan hal qilib bo'lmaydi. Hozir bu dunyoda aytiladiku,
pul bilan hal qilsa bo'ladi ko'p ishlarni. Lekin qarang, ana shu kambag'al davlatlarda bo'ladi shu pul bilan hal qilish. Boy davlatlarda hech qaysi ishni pul bilan hal qila olmaysiz. Boy davlatlar pora olmaydi. Qonun qonun deyiladi. Jarima oladi olsa ham. Va endi haqiqiy g'ani zotning huzuriga ertaga qiyomatda borilganda pul bilan hal qila olmaydi ishni yurdi. Bugun dunyoda hal qilish kerak. Aksincha u yoqda pulning hisobi bo'ladi. An malihi fima mimma iktasab va fima anfaq. Inson molini nimadan topdi va nimaga sarfladi? Hammasini o'sha uni boy qilgan mo'ni zotga hisobini bermaguncha qadam joyidan jilmaydi qiyomatda. Seni boy qilgan mo'g'ni zotga boyligingni bitta-bitta hisobini berasan. Qayerdan topding bir tinigacha? Qayerga sarflading tinigacha? Ana shundan keyin o'tasan qayerga o'tsang. Ikkinchi ta'sir qiyomatda. Jannat ahliga Alloh azizlar bergan ne'matlarda Allohning g'aniligini ko'rasiz. Bugun bir odam agar hamma narsasini tillodan qilsa. Mana arab shahzodalari boshqalarda shuni ko'ryapti hozir odamlar. O'tiradigan hojatxonasigacha tilladan minib yurgan mashinasigacha tilla brilliant brillantdan va bundan boshqa yashayotgan sharoitlari ham mana shunaqa paytda odam aytadi boyda deydi hamma narsasini tilladan qilib yotdi deydi. Demak, hamma narsani tilladan qilish boyligidan bo'lar ekan, kelishdik. Endi jannatni qara. Bir g'ishti tilladan, bir g'ishti kumushdan deyilgan. Ular sutga cho'miladi. Anhor sutdan iborat, asaldan iborat, maydan iborat, sof muzdek suvlardan iborat anhorlar bor. Kiyimlari ipakdan boshqa kiyim bo'lmaydi. Haqiqiy zodagon hayot ana shu yerda. Haqiqiy rivojlangan hayot. Va shu darajada badavlat hayotga yur. Eng past darajadagi odamga dunyo podshohlari badavlatlaridan 10 barobar ko'p mulk beriladi. Va unga nimani ishtaha qilsang, ishtaha qil, nimani orzu qilsang, orzu qil deyiladi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Nimani ishtaha qilsang bor, nimani chaqirsang keladi deyiladi. Haqiqiy boylik mana shu bo'lgan. Ana shuni endi kim qilib bergan jannatda? G'ani zot qilib bergan. Demak, Allohning g'aniligi jannatda ana shu narsalarda ko'rinadi qiyomatda. Haqiqiy boylar yashaydigan joy. Bugun dunyoda bir shunday hamma narsa qulay, avtomatlashtirilgan mintaqaga borib qolsang, boylarning rayoni ekan deysan-ku. Boylarning rayoniga borib qopman deysan. Haqiqiy boylarning rayoni jannatda bo'ladi. U g'ani zot, mo'g'ni zot bandalarini ana shunday boy qilib qo'ygan yo'lda. Bir odam tasavvur qilyapsizmi? Odam zotda aytdik, och maxluq deyilgan. U to'ymaydi. Endi o'shuncha jannatdagi odamlarga Alloh nimani ishtaha qilsang bor degan. Istagan tilaginni degan. Buning uchun qanday boy bo'lish kerak tasavvur qilib o'ylang Alloh jannatni boyligini. Shuncha odamlar nimani ishtaha qilsa ham qilaveradi hamki jannat ne'matlari tugamaydi. Endi bu ismidan oladigan bandaning nasibalarini o'rganamiz. Birinchidan, agar banda Allohni g'ani bilsa, uni shirkdan behojat, juftdan, farzanddan, shirikdan behojat deb e'tiqod qilish kerak. Allohning bolasi bor degan nasorolar Allohni g'ani bilmagan. Allohni shiriki bor degan mushriklar Allohni g'ani deb bilmagan. Avliyolarga sig'inadigan, Allohga yordamchilari ularni deydiganlar, qabrlarga sig'inadiganlar Allohni g'ani deb bilmaganlar ular. Alloh chunki borliqni boshqarishda yoki bandalarining dardini eshitishda hech kimsaga muhtoj emas. Hammadan behojat. Shuning uchun hadis qudsiyda aytdi: "Ana aghna shuraka ya'ni shirk man amila amalan ashraka fihi ma'a ghayri taraktuhu wa shirkahu." Men shirkdan shiriklarning eng g'aniyiman degan. Kim bir amalni qilib, unda men bilan boshqani shirik qilsa, uni ham shirkini ham tark qildim dedi. Alloh azza jallaga shirik kerak emas, Alloh g'ani shirikdan. Ikkinchidan, Allohni g'ani bilgan inson Allohga qilayotgan ishlarida, uki ibodatlarimi, sadaqotlari bilan nima bo'lsa ham Alloh unga muhtoj ekan, shuning uchun men unga qilyapman degan e'tiqodni qilmaydi. Balki o'zini unga muhtoj deb biladi. Allohul g'ani antumul fuqaro dedik. Alloh g'ani, sizlar faqirsizlar. Yahudlar aytgandek, Alloh faqir, biz boymiz demaydi. Biz faqirmiz deydi. Faqirlik ikki xil bo'ladi, shuni biling. Faqr iztiror bor, faqr ixtiyor bor. Mu'min odam ikkalasini ham Allohga izhor qilish kerak. Faqr iztiror nima degani? Majburiy faqirlik, bu taqdiriy faqirlik. Hamma odam taqdirida nima bitilgan bo'lsa o'sha bo'ladi, kambag'allik bitilgan bo'lsa kambag'allik, boylik bo'lsa boylik. Bunda hamma majbur. Hech kim uni o'zini qo'ldagi narsa emas. Bunda savob ham, ajr ham yo'q hech qanaqa. Illo sabr qilsangiz, albatta shukr qilsangiz bor buni o'zida deyapman. Faqr iztiroringizni Allohga qilasiz. Endi faqr ixtiyoriylik bor. Bu nima degani? Siz
dünyoyizda yashab oxiratga yetkinizga qadar amallaringizda Allohga muhtojligingizni ham e'tirof etishingiz o'z ixtiyoringiz bilan. Unga sen hidoyat bermasang hidoyatlana olmayman. Sen ilm bermasang ilm ola olmayman. Sen tavfiq bermasang sadaqa qila olmayman. Sen tavfiq bermasang ibodat qila olmayman va hokazo. O'z ixtiyoringiz bilan hamma amallaringizni qilishingizda ham Allohga muhtojligingizni izhor qilib turishingiz kerak. Ana shu faqr ixtiyoriy deyiladi. Ibodatlarda Allohning tavfiqini kutib turish. Mana shu haqiqiy faqrlik bo'lish kerak aslida. Inson Allohga mana shuni izhor qilish kerak. Laulallohu mahtadayna va la tasaddaqna va la sallayna deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Ayni shu ma'no. Alloh bo'lmasa biz hidoyatlana olmasdik. Na sadaqa qila olardik, na namoz o'qiy olmasdik. Masalan, wasbir va masabruka illa billah. Sabr qil, lekin sabring ham Alloh bilan deydi. Hamma narsa Alloh azza jalla bilan ana shunda faqrligingizni izhor qilib turishingiz kerak. Allohni g'ani deb bilib, o'zingizda agar faqir desangiz. Uchinchidan, Allohni g'ani deb bilsang, undan istaganingni so'ra. Uni qo'liga qaram bo'l. Boshqani qo'liga qaram bo'lma. Tilamchilik qilma. Tasavvur qil, seni otang badavlat kishi. Sen ko'chada odamlarga borib tilamchilik qilib yuribsan. Shu narsadan otang ranjiydimi? Senga nimani kam qilgandim, nimani bermadimki, borib meni odamlarda oldida yuzimni yerga qaratib, odamlardan yalinib tilamchilik qilib yuribsan deydi. Nima kerak edi senga? Mendan so'ramaysanmi deydi. Biz Alloh bilan bandani ota bilan bolaga o'xshatmayapmiz. G'ani zotga qaram bo'lganingizni, g'ani zotga qaram bo'lishingizga o'xshatyapmiz. Otangiz boy bo'lsa, boshqadan borib so'rasangiz ranjiydimi? Allohil masallu ala. Alloh azza jalla robbis g'ani. Nimaga boshqadan so'raysiz? Sizda biron narsani bermadimi? Kamkustin qildimi? Nima qildi boshqadan borib so'raysiz? Odam o'zini Alloh bilan boy tutish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man istagna istagnahulloh, ag'nahulloh." Kim o'zini odamzoddan behojat tutsa, Alloh uni behojat qilib qo'yadi odamlardan deganlar. Mana uylana olmay yurganlarga Alloh aytdi: "Va yastafifillazina la yajiduna nikohan hatta yughniyahumulloh min fadlihi." Nikohga qudrat topa olmayotganlar, to Alloh o'z fazlidan ularni boy qilib qo'yganiga qadar iffatini saqlasin dedi. Hammaga yalinib yolib olib uylanishim kerak, yordam beringlar deb yurmaydi, iffatini saqlasin degan. Yana hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man asabat hufaqatun fa anzalaha bin-nas lam tasudd faqatu va man anzalaha billah azza wa jalla awshaka Alloh lahu bil-ghina imma ajalun ajil aw ghinan ajil." Kimga kibir yo'qchilik yetsa-da, uni odamlarga tushursa borib, uni yo'qchiligi to'lmay ketadi deganlar. Kim uni Allohga tushursa yo'qchiligini azza wa jalla, Alloh azza wa jalla tezda unga boylik beradi. U boylik yo tez ajal bilan keladi. Yoki tez boylik o'zi keladi deganlar. Demak, odamlarga borib so'rasangiz, kambag'alligingiz tugamay ketadi. Allohdan so'rasangiz, tezda Alloh uni to'ldiradi. To'ldirish qanday bo'lar ekan? Yo tezda ajalingiz yetib shu dunyodan o'tib ketasiz, qutulasiz. Yoki hali yashashingiz kerak bo'lsa, Alloh o'zi tezda boyligini beradi sizga. Shuning uchun ham kun g'aniyan bil g'ani deyiladi. G'ani zot bilan g'ani bo'ling. Odamlar bilan g'ani bo'laman deb o'ylamang hech qachon. Odam odamga bog'lanib qolishi ulamolar uni masjunga bog'lanishiga o'xshatadi. Ya'ni bir odamga borib shunaqa yordam bering deb yalinib-yalpib yurishingiz xuddiki qamoqqa kirgan odam qamoqdagi odamlarga yordam beringlar, meni qamoqdan chiqarib yuboringlar deyishiga o'xshaydi. Qamoqdan chiqarish bo'lsa, imkoni bo'lsa, ular o'zi chiqib ketardi birinchi o'rinda. Seni qayerdan chiqaradi ular qamoqdan? Shuning uchun mana shu banda ham dunyoda o'tirgan faqir bandalardan yordam so'rab yalinib-yalpib yurmasligi kerak. G'ani zotdan yordam so'rang. Ular qamoqdagi odamga o'xshaydi, o'zi ham qamoqda o'tiribdi. Sizga qayerdan qamoqdan chiqarib oladi sizni? O'shayri rahmatulloh aytadilar, kim Allohga ishora qilib, so'ngra odamlarga borib, odamlardan so'ray boshlasa, Alloh azza jalla uni hojat va yo'qchilik bilan maxluqlarga muhtoj qilib qo'yadi-da, keyin o'sha so'ragan odamlarning qalbidan bunga nisbatan rahmatni sug'urib qo'yib jazolaydi deganlar. Ya'ni Allohga ishora qilish deganda, ya Rob deb qulingizni Allohga cho'zasiz-da, keyin borib odamdan so'raysiz. Ana shunday qilsangiz, Alloh azza jalla sizni muhtojlik bilan sinab, xaloyiqqa muhtoj qilib qo'yar ekan. Xaloyiqqa borib so'raysiz yalinib-yalpib. Lekin ular bermaydi, ularning qalbini sizga nisbatan qotirib qo'yadi Alloh. Ham bir yerda Robbizdan so'ramaganingiz, ham anolarga yalinganingiz va ham ehtiyojingiz qolmagani qoladi keyin. Shuning uchun ham g'ani zotdan so'rashingiz kerak faqat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Alaykal bilyas mimma fi aydin nas fa innahu al-ghina va iyyaka wat-tama fa innahu al-faqr al-hadir." Odamlar quldagi narsadan noumid bo'l, ana shu boylik deganlar. Tamagirlikdan saqlan, chunki naqd faqrlik o'lganlar. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilar: "Sen har qachon mahluqqa borib dardingni aytib undan so'rasang,
Avvalo bilginki, mahluk senga foyda bergan taqdirda ham o'ziga foydasi tegsa foyda beradi senga. Mahluk hech qachon sof foyda bermaydi senga. O'ziga foydasi bor o'rinda foyda beradi. Hatto ota-onani bolaga foydasi ham, er-xotinni bir-biriga foydasi ham, boyni kambag'alga foydasi ham, hammasi deganlar. Ular o'zi foydalanadi, yo dunyoda, yo oxiratda sen sabab. Shuning uchun senga yordam beradi. Ammo senga sof yordam beradigan faqat G'ani Karim Robbing bor. Hech o'ziga manfaati kerak emas, faqat senga foydani istaydi. Shuning uchun Karim G'ani Karim Robbingdan so'ra. Ikkinchidan, sen o'sha hojatingni so'ragan odamlaring seni hojating nimaligini bilmaydi o'zi. Alloh esa bilib turibdi. Qanday hojatingni bilib turgan zotni tark qilib, hojatingni bilmaydiganlardan so'raysan? Salaf solihlardan bir kishini oldiga bir amir keladi-da, nima hojatingiz bor, taqsir deydi. Shunda u kishi aytadilar-ki, siz hojatingiz nimaligini bilmaysizmi? Yo'q, qayerdan bilamiz sizni hojatingiz nimaligini deganda, unda men hojatimni bilmaydiganlarga hojatim yo'q deganlar. Meni hojatim hojatimni biladiganlarga. Shunaqa bo'lish kerak. Uchinchidan, o'shalar sizni hojatingiz bilgan taqdirda ham hojatingizni bajarib berishga baribir o'zicha qodir bo'la olmaydi, Alloh tavfiq bermasa. Alloh tavfiq bersagina qodir bo'ladi. Demek masala kalavani uchi aylanib Alloh azza jallaga taqalyapti. Alloh biladi, Alloh qodir va sizga yordam bermoqchi bo'lganlarga ham Alloh ko'ngliga rahm shafqat solsa, ularni qo'ldan kelsagina ular qodir bo'ladi. Bo'ldi, Allohdan so'rang unda. Masala Allohga borib taqalyapti. Anna ila robbikal muntaha. Robbingizga borib taqalyapti hamma narsa. Bu uchun insonda shunday iymon kerakki, o'sha oldingizda o'tirgan boydan ko'ra Robbingizni boyligiga ishonishingiz. Oldingizda o'tirgan boyni rahmligidan ko'ra Robbingizni rahmligiga, uni karamidan ko'ra Robbingizni karamiga ishonishingiz kerak. Ana shundagina inson bu ishni qila oladi. Bo'lmasa, ha to'g'ri kuya, endi unday bunday deb baribir bahona istab odamga qarab ketib qolaveradi. Uni oldidagi odamga iymoni g'oyibdagi zotga iymondan kuchliroq bo'lib qolgan chunki. 4-chi nasibasi bandan. Allohni g'ani deb, o'zingizni faqir deb bilsangiz agar, mol Allohniki ekanligini biling. Al-mal malulloh. U sizning qo'lingizda omonat turibdi, xolos. Shuning uchun ham har qachon Alloh sizdan molingizni talab qilganda bunga baxtlik qilmang. Mol Allohniki o'zi. Tasavvur qiling, siz bir odamga pulni vaqtincha omonatga qo'yib ketgandingiz. Keyin borib so'rayapsiz yoki bir kishini jo'natdingiz, mana shunga boring, meni pulimni berib yuboradi dedingiz. O'sha odam keyin aytsa-ki, yo'q, bermayman desa. Bundan g'azabingiz keladimi? Siz qanaqa odamsiz, siz omonatni bilmaysizmi deysiz birdan. Men sizga mana shu pulni omonat qo'ydim, o'zim kelib so'radim yoki mana shuni jo'natdim. Nimaga bermayapsiz? Ana shu odamni yomon ko'rasiz. Endi shuni bilingki, al-mal malulloh. Mol asli Allohning moli. Bu dunyoda boy yo'q asli. Hamma vaqtincha unga Alloh qo'liga omonat qilib pul topshirib qo'ygan odamlar. Endi Alloh azza jalla bir kambag'alga aytadiki, "Bor, mana shu boydan so'ra, meni molim unda turibdi. Senga berib yuboradi" degan. Va siz boyga ham aytgan Alloh, "Sen mana shunga ber pulingni, pulni" degan. Bu meni pulim o'zi. Shuning uchun Qur'onda o'zi mana keladi doim oyatlar, "Min marozaqnahum" yoki "Rozaqnakum". Biz ularga rizq qilib bergan narsadan nafaqa qiladilar yoki biz sizlarga rizq qilib bergan narsadan nafaqa qilinglar degan oyatlar. Allohniki deyapti o'zi. Sen turib-turib vaqtinchaga. Endi sen ham bermasang Allohning ham g'azabi keladi shunaqa. Agar bir odam bir marta shunday qilsa senga, qayta o'sha odamga pulingni omonatga qo'ymaysan. Bu odam omonatni bilmaydi ekan deysan. Boshqa odamni o'rniga topasan. Bilinki Alloh azza jalla ham senga boylikni omonat qilib bergan paytda, keyin ber degan joyiga bermasang, qizg'anchilik qilsang, Alloh uningga boshqani olib keladi. Ana shuni Alloh aytgan. Va in tatavallaw yastabdil qawman g'ayrakum thumma la yakun amsalakum. Aynan nafaq oyatida kelgan mana shu. Bosh tortsanglar undilarga boshqani olib keladi, bular omonatni bilmaydi ekan deydi-da, so'radigan paytda bermaydi ekan deydi. Keyin sizlarga o'xshagan odamlar bo'lmaydi ular degan. Shu berdigan paytda beradigan odamlarni olib keladi undilarga degan. Shuning uchun Alloh aytdi, "Va man yabqoliyab qola annafsi. Wallohu g'ani va antumul fuqara." Kim baxtlik qilsa, o'ziga baxtlik qiladi, Alloh g'ani, sizlar faqirsizlar degan. 5-chisi mana shu kib chiqadi, yuqoridagi gapdan endi Allohni g'ani deb bilgan istibdoldan qo'rqadi. Ya'ni yuqorida aytilgandek, agar vaqtida bermasangiz boshqa odam o'ningizga olib kelib qo'yilishidan qo'rqishingiz kerak. Alloh aytgan: "Robbul g'ani yuzur rahma yasha yudhibkum va yastakhlif min ba'dikum ma yasha." Robbing g'ani, behojat sizlardan. Zur rahma, rahmat sohibi. Ya'ni rahim qilgandan turibsan sen xolos. Xohlasa sizlarni ketkizib yuboradi, o'rningizga boshqani olib keladi degan. 6-chi nasibi. Allohni g'ani bilgan kishi Allohga faqat uning shariati bilan ibodat qiladi. Alloh azza jalla seni bidat xurofotlaringga muhtoj emas. Har xil narsalarni, bizat xurofotlarni ibodat deb chiqarma. Alloh muhtoj emas. Buyurganini qil.
Bunga bir misol, bir odamni ko'rib qoldilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita o'g'lini o'rtasida sudralib olib ketilni deyapti ekan. Nima bo'ldi bu odamga deganlar? Aytishganki, ha bu bir chol piyoda yurishdi, nazr qildi. Alloh uchun piyoda yuraman debdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Irkab ayyuha shayx fa innalloha ghaniyun anki va an nazrik." Oy shayx, men ulovga Alloh sendan ham, seni nazringdan ham g'ani deganlar. Mana shundan chiqadiki, agar ishim bitib ketsa, unday qilib yoraman. Kim yurishib ketsa bunday qilib yoraman deb har xil bidat xarofatlarni nazr qilib keyin unga vafo qila olmay qiynalib yurish Allohga kerak emas. Alloh buyurgan ishni qiling yetadi. Alloh g'ani unaqangi bidat xarofatlarisidan. 7-chi nasiba. Allohni g'ani o'zini faqir bilgan banda hech qachon mol bilan to'yonga ketib qolmaydi. Bir odam o'zidan boyroq odamlarni oldi o'tirib qolsa qanaqa? Qo'lini ko'ksiga qo'yib o'tiradi. Inson bu dunyoda qancha ham boy bo'lsin, bilingki undan g'ani zot bor. Shuning uchun ham hech qachon boylik sababdan o'zidan ketib qolmang. Alloh jalla Qur'onda aytgan: "Kalla innal insana la yatgha arra'a hustana." Inson to'yg'inga ketib qoladi, o'zini boy sanab degan. Joyga e'tibor bering. Boy bo'lgandan keyin demayapti, boy sanab. Ya'ni o'zini boy deb o'ylaydi, aslida boy emas inson. Haqiqiy boy Alloh dedik-ku. Har qancha boy bo'lsangiz ham quturib tutmang o'zidan ketib, odamlarni nazar pisand qilmay qo'yib, hammani oyoq uchida ko'rsatib, kibrga berilib, "Ha, siz men boyman" deb sen kim bilan gaplashayotganingni bilibsanmi deydi-ku ba'zilar qo'yib qolsa. Ba'zilar otasi boy bo'lsa shunaqa deydi. Men kimni bolasiman bilasanmi deydi. Mo'min odam mana shunaqa bo'lmaydi. Boydan boy bor. 8-chisi. Allohni g'ani deb bilgan odam, men g'ani zotni bandasiman deb bilsangiz, xizmatda yurganingiz bunda bo'lsangiz, hech qachon ag'niyolar oldida, boylar oldida past ketmang. Haligi dumini likillatgan laychadek bo'lib, ularni oldida o'zingizni xor olmang. Nima, Robbingiz faqir mi? Boylarni oldiga borib dumingizni killatasiz. Robbingiz boy-ku. Hech qachon shuning uchun boy odamni oldida haqiqiy taqvodor uni boyligi uchun qo'lini ko'ksiga qo'yib, uni xizmatiga shay bo'lib, unga yalinib yolvorib yurmaydi. Alloh azza va jalla Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tanbih berdi qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shariat maqsadida, boylarga yalinish maqsadida emas shunday ham. Shariatni ular qabul qilib qolar, shu bilan keyin musulmonlarga foydasi tegar ularda deb boylarga borib gapirib, tushuntirib haqiqatni. Mana kambag'al bechora Ibn Maktumdan yuz o'girib olgan paytlarida Alloh azza va jalla qattiq tanbih tushirgan. Amma man istagna fa anta lahu tasadda va ma alayka alla yazzakka va amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Ammo kim o'zini boy sanagan bo'lsa, siz unga o'zingizni ro'para qilasiz. Sizga nima upoklanmasi? Ammo sizning oldingizga o'zi yugurib kelgan odam, siz undan chalg'isiz. Yo'q, bu islatma xolos degan. Hech qachon faqat boylar bilan ovora bo'lib, xususan masalan ahli ilmlar ham shuni san tushunib olish kerak. Boylar bilan davralarda yurib faqat kambag'al bechoralar chaqirsa bormaydi. Vaqtini faqat boylar bilan o'tkazadi. Kambag'allarga kelganda vaqtim yo'q, uzr deydi. Bu mu'minga yarashmaydi. Mana Kaf surasining tafsirida aytdik. Wasbir nafsak ma'allazina yad'un rabbahum bilghadati wal ashi yuridun wajha. Wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Nafsizni ertaga kech robbilarga duo qilayotganlar bilan sabr qilib ushlang. Dunyo hayotining ziynatini istab biz qalbini zikrimizdan g'ofil qilib qo'yganlarga o'tib ketmang, ko'zingizni o'shlarga qaratib degan. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina va qalbini zikrimizdan g'ofil qilib qo'yganlarga itoat qilmang. Hech boylarni rioyasini qilib fatvo chiqarmang. Halolni harom, haromni halol qilib bermang. Ularni qoshqovog'iga qarab o'tirmang. Chunki Robbingiz hammadan boy. Robbingizning roziligiga qarang. Boylarning roziligiga emas. Shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Sharrul valima allati yud'a ilayha al-aghniya va yutrak fiha al-masakin wal-fuqara." To'ylarning eng yomoni boylar unga chaqiriladigan, miskinlar tark qilinadigan to'ylar yoki shu dasturxonlar deganlar. To'y tantana yig'inlarga faqat boylarni chaqirib, kambag'al bechoralarni narbir qilib, unaqa qilish to'g'ri emas musulmonga. Hatto hukm chiqarganda ham boymi sizdan hukm so'rab kelayotgan odam? Kambag'almi? Unga qaramang. Robbingiz hammasidan boy. Robbingiz roziligiga qarang. Boylarga xos fatvo chiqarib beruvchi bo'lmang. Alloh jalla Qur'onda aytgan: "Iyyakun ghaniyan aw faqiran fallohu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu." Oddiylarga hukm so'rab kelgan odam boymi, kambag'almi? Ikkalasiga ham Alloh avlodir. Sizlar adolatda havoga ergashmanglar degan. Ya'ni hukm chiqarayotganinglarda kambag'al kelyaptimi, boy kelyaptimi, unga qarab ajratma. Alloh ikkalasiga ham avlod degani, Alloh ikkalasining o'zining hisobini qiladi ularni. Sen havoga ergashma deyapti hukm qilishdi.
Adolat qilib hukm qil. Adolatda havoyinga ergashma. O'zimizda gap bor-ku, og'zi qiyshiq bo'lsa ham boyni bolasi gapirsin deydi. Ana shunaqa bo'lmaydi mu bunday odam? Robbisini g'ani deb bilsa. Boyni bolasi gapiryaptimi, kambag'al bolasi gapiryaptimi? Hammaga bir xil hukm qiladi. Qonun chiqarishda hech qachon kambag'allarga kelganda shariat deb, boylarga kelganda bunaqa fatvo ham bor deb fatvo chiqarib yurgich bo'lmaslik kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Bani Isroil halok bo'lishligini aytganda, mana shu sifatdan halok bo'lishligini aytganlar, halok bo'lganligini ishlarida bir kambag'al bechora jinoyat qilsa olib kelib qo'lini kesishardi, kallasini olardi, toshbiron qilardi. Jinoyat qilganda-da kambag'al bolasi. Boyni bolasiga bo'lsa, unga ruxsat chiqarib berishgan, hukmlarni yengillatib berishgan. Hozir ham bizning jamiyatda singib ketgan narsa mana shu. Azmagan bir ishlarida deb bechora kambag'allar bolalari qamalib ketaveradi 10 yil, 20 yilga. Boylarni bolalariga, boylarni o'zlariga qarasangiz, katta-katta harom xo'rliklar, jinoyatlar, fahshlarni qilgan, yopib-yopib qo'yilaveradi. Har xil fatvolar, qonunlar chiqarib berilaveradi ularning foydasiga. Bular Robbisini kambag'al deb o'ylaydimi? Bulardan da Robbisi boy aslida. Robbisini rozi qilishi kerak, rozi qilish kerak. 9-chi sifat. Allohni g'ani deb bilgan kishi Alloh bilan g'ani bo'lgach, fuqarolarni haqqiga ko'z tikmasligi kerak. Buni har xil ko'rinishlari bor. Ba'zi odamlar bor, masalan, Alloh uni shunday behojat boy qilib qo'ygan bo'lsa ham, o'zi ishlari joyida. Bir kambag'al bechora odamni oz-moz topayotgan tirichiligini ham ko'ra olmaydi. Borib o'shani ham yo'q qilmoqchi bo'ladi, o'shani ham egallab o'ziniki qilib olmoqchi bo'ladi. 99 ta ishi bor o'zini. Bir kambag'alda bir dona ishi bor, borib o'shani ham egallab olaman deydi. Qo'y, shuncha yetadi Alloh senga berib qo'ygani. Kambag'al bechoraning haqqiga ko'z tikma. Alloh oyatda aytgan: "Omankan og'oni yanfal yastafif", boy odam sifatini saqlasin. Betini ustida yotib olib talashadigan bo'lmasin boy odam. Kambag'al bechoralarga ozroq haqqingdan kechvor, seni haqqing bo'lsa ham o'sha. Ha, o'zlarining haqqi bo'lsa va tariqalar ular bilan talashma. Imkon ber ularga ham. Mana oyat xosatan yetimlar haqida kelgan. Masalan, inson yetim boqqani uchun yetim boqayapman-ku, bitta xizmatkor olib kelsam ham o'shanga ham pul berilardi-ku baribir deb xizmatkorning pulini olish mumkin-da yetim boqqani uchun. Lekin Alloh boylarga aytganki, sen boy bo'lsang, iffatingni saqla shunda. Past olma o'zingni. Sen kambag'al bo'lsang mayli. Yetim boqsak, kambag'al bo'lmasa endi hozir bitta xizmatkor olib kelsak ham pulni berardik-ku, o'sha pulni endi o'zimiz olaveraylik deb mayli, ol yetimni puldan degan. Lekin boymisan, o'zingni o'sha kambag'alga o'xshatma. Kambag'alga berilgan huquqdan foydalanma, sen boy bo'lib turib. Mana shu narsani yaxshi tushunib oling. Boy odam kambag'allarga berilgan imtiyoz huquqlardan foydalanishligi harom. Masalan, qayerda vaqf bo'lsa, boy odam bor o'shiga o'zini yozdirib olishi men ham foydalanay deb. Harom unga bu. Boy odam iffatini saqlash kerak. Qayerda bir yordam tarqatilayotgan bo'lsa, bor o'shiga o'zini yozdirib olishi. Boy odam u kambag'allarga tarqatilayapti bu narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tahillu sadaqatu ala ghaniyyin wa la zi mirratin sawiyin." Qawiyin. Sadaqat boy kishiga halol emas va kuch quvvati joyida baquvvat odamga ham halol emas deganlar. Mana shunaqangi vaqflar, xayriyalar sizga emas u, agar boy bo'lsangiz. Kambag'allarga imkon bering, o'zingizni o'shaga tiqib olmang. 10-chi nasiba. Allohni g'ani bilgan inson o'zini ham g'ani tutish kerak, garchi kambag'al bo'lsa ham. Hech qachon kambag'alligingizni odamlarga izhor qilmang. Boydek tuting o'zingizni. Chunki Robbingiz boy. Mana qarang, Alloh azizlar qarang, fuqarolar, mu'minlar, kambag'allarni qanday maqtagan. Lil fuqaro illadina ukhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Zakotlar, ya'ni nafaqalar, urushlardan tushgan o'ljalar kimga beriladi? Shunday faqirlargaki, Alloh yo'lda qamalib qolgan. Qamal degani aynan qamoqda emas. Umuman ish yurishmaydi, Alloh yo'lida yurib qiyinchiliklarga uchragan, har xil taziqlar bo'lgan unga. Hozirgi zamonda mana bir joyga bora olmaydi, bir joydan chiqa olmaydi, qamalda qolib ketgan. Yer yuzida yurib o'zini tirichligini o'zi qila olmaydi. Alloh yo'lida yurib shu ahvolga tushib qolgan. Hozirgi zamonda aytgan mana qidiruvga berilgan, borib har joylarda yurib bir tijoratlar qila olmaydi. Yer yuzida qamalib qolgan Alloh uchun. Uni johil odam, ya'ni bilmagan kishi iffati sababli ag'niyo deb o'ylaydi. Ya'ni hech kimga o'zini kambag'al tutmaydi, hech kimga yalinib pul so'rab yurmaydi. Bilmagan odam ha bu o'ziga to'q deb o'ylaydi, boy deydi uni. Iffatini saqlab yuradi degan. Ularni siymosidan bilasiz, ya'ni o'zimday holatdan qarasang bilasan, hech ish qila olmay yuribdi. Shu Alloh yo'lida chiqib yurtiga ham bora olmaydi, boshqa joyga ham keta olmaydi, bir joyda qolib ketgan. Ma'lumki shu yerdan hech ish qila olmay yuribdi, bir tuzuk quruq o'zi ko'chaga ham chiqa olmaydi, qo'rqadi, hech qo'lida hujjatlari yo'q.
Bilin turibdi-ku mana bu odam qanday yashayapti. Ba'zi odamlar bor shunaqangi qizg'anchiq mana shu paytda, "Ha, yordam surasini beramiz" deydi. Shu muomalani Alloh sizni o'zingizga qilsa rozimisiz? Ya'ni tasavvur qiling, sizga Alloh aytsa-ki, "Faqat yordam so'rasang beraman" desa. Bo'lmasa bermasa. Yoki bunday sizni o'zingizga to'qligingizda sizga bermasa. Ha, bo'ldi, o'zingizga to'q ekan-ku deb. Ochiqcha narsa bermasa. O'zingiz rozimisiz shu muomalani Alloh sizga qilsa? Ha, Alloh so'ramaganingizni ham beryapti. O'zingizga to'q bo'lib tursangiz ham beryapti. Ha, bo'ldi, siz ham shunday muomala qiling Alloh yo'lda yurganlarga. So'ramayotgan bo'lsa ham bering. O'ziga to'q shekillikda so'ramayapti deb qarab o'tiravermang. O'ziga to'q bo'lsa ham hech narsa qilmaydi, beravering. Siymosidan bilasiz-ku, hech qilmay yurgan odam o'ziga to'q bo'lsa ham baribir muhtoj bo'ladi. Odamlardan yalinib so'ramaydi ular degan Alloh. Mana shu aytilyapti, mu'min odam shuning uchun mana shunaqa yalinib so'ramaslik kerak. Hech kimsaga o'zini g'ani tutishligi kerak. 11-chi sifat. Allohni g'ani bilgan inson. Alloh yo'lida o'ziga kerak emas narsalarni nafaqa qilgich bo'lmasligi kerak. Lan tanalul bir hatta tunfiqu mimma tuhibbun degan. Iymon darajasiga yetolmaysizlar toki yaxshi ko'rganingizni nafaqa qilmaguningizcha. Oyatlarda o'qidik. Wala ta'mamul khabisa minhu tunfiqun. Nafaqa qilganda eng bo'lmag'irini qasd qilmanglar degan. Achib qolyapti, olib chiqib ber. Mana ishlatmayapsan, sadaqa qilib yubor. Hammayli, endi o'sha ham yaxshi, yo'qdan ko'ra, lekin avvalroq qiling shuni. Ozgina oldin qilganingiz deydi, shuni achib qolishidan, ishlatmay qolishligingizdan, oldinroq qilganingiz deydi, yaxshi ko'rganingizni bergan bo'lardingiz. O'zingizga kerak emas bo'lib qolgunga qadar taqab o'tirmang bir narsani. Kerak bo'lgan paytda ham berib yuboring. Aks holda Alloh g'aniyin hamid behojat naqanga kerak emas narsangiz Allohga ham kerak emas. Hozir odamlar qachon yangi narsa kelsagina eskisini sadaqa qiladi keyin. Eskirgani Allohga yangisi singaymi? Ha, Allohga bermayapman-ku, odamlarga beryapman. Ha, Alloh uchun beryapsanmi odamlarga ham? Alloh mana shuni aytgan, menga kerak emas unaqangi eskirgan narsang degan. Alloh g'aniyin hamid. 12-chi sifat. Hech qachon mu'min odam Allohni g'ani bilgach, o'zini faqir bilgach, g'aniligi bilan odamlarga minnat qilmaydi. Chunki g'ani Alloh dedik. Mana Alloh azza va jalla qawlun ma'ruf va mag'firatun khayrun min sadaqati yatbahu azab wallohu g'aniyun halim. Yaxshi gap gapirib, kechirib yuborganing bunaqa orqasidan minnat keladigan sadaqangdan yaxshi degan. Alloh g'aniyun halim. Senga ham shunday qilsa Alloh yoqmaydi-ku. Sen o'zing ham odamlarga shuning uchun g'aniyun halim bo'l. G'ani bo'l, o'sha bilan birga halim bo'l. G'aniliging bilan ozor beradigan, minnat qiladigan bo'lma. 13-chi sifat. Boy bo'lsang, odamlarning haqqini cho'zib yuruvchi bo'lma. Boymisan, odamlarga haqqini ber. Qarz olganingni qarzini qaytar. Oyligi bo'lsa cho'zib yurma. Qo'lingda pul bormi, oyligini birdaniga ber, oyligini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, matlul g'aniyi zulmun. Boy bo'lib turib kishi cho'zib yurishi odamlarning haqqini zulm deganlar. Hech birgisi kelmaydi, olishni biladi, berishga kelganda qiynalib ketaveradi. Ba'zi odamlar shunaqa. Qarz olishni biladi, berishga kelganda cho'zib yuraveradi keyin. Nega odamlarni ishlatishni biladi, oyligini berishga kelganda cho'zib yuraveradi. Bu zulm bu. 14-chi sifat. Qur'on bilan boy bo'l. Bo'lgan Qur'onni orqasidan tirichilik qil, biznes qil degan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Qur'on bilan boy bo'lmagan bizdan emas deganlar. Buning ikki xil tafsiri bor. Birinchi tafsiri, Qur'on bilan behojat bo'lmagan odam bizdan emas. Ya'ni Qur'on bizga hamma hojatimizni to'ldiradi deb e'tiqod qilishimiz kerak. Hayotda nima sohada bo'lsa, Qur'on bizga yetarli. Qur'on bilan yashaymiz. Qur'on qonunimiz bizda, dasturimiz bizda. Ana shunday demagan odam bizdan emas deganlar Rasululloh. Boyligimiz Qur'onda bizda. Hozir sen bu shariatingga ergashsak kamag'al bo'lib qolamiz. Kitob o'qigan bilan qorin to'yamidi. Necha yildan beri kitob o'qiysan, sen tenginglar nima qilib yuribdi degan gaplarni gapirmaydi. Qur'on yetadi bizga, shu bo'lsa bo'ldi. Dunyomizni ham, oxiratimizni ham shu bilan obod qilamiz. Ammo bu bilan pul topamiz degani emas bu. Uni bo'g'irsoqqa almashib, qabristonda do'ypatoqqa almashib, unaqa demayapmiz biz. Behojat bo'lamiz Qur'on bilan. Ikkinchi tafsir hadisda Qur'onni go'zal o'qishlikka targ'ib qilingan yerda. Qur'on eshitib, keyin musiqadan behojat bo'lish. Qur'on eshitib boshqani kalomidan behojat bo'lish. Shunga o'xshash ma'nosi ham bor. 15-chi sifat. Nafsing boy bo'lsin. Nafsi to'q bo'lishi ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Irza bima qasamallohu lak takun aghnan nas." Alloh senga taqsimlagan narsasidan roz bo'l, odamlarning eng boyi bo'lasan deganlar. Haqiqiy boylik aytdik, nafs boyligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga narsalarni taqsimlab keyin aytganlarki, "Men bir odamlarga beraman. Uni yaxshi ko'rganimdan emas. Jahannamga yiqilmasin deb beraman." Ba'zi odamlarda esa Alloh uni qalbiga solgan boylik uchun tark qilaman deganlar. Demak, haqiqiy boylik kambag'allik, haqiqiy boylik bu qalb boyligi ekan. Haqiqiy kambag'allik qalb kambag'alligi, ochko'zlik ya'ni.
Hadis kutsida Alloh azza va jalla "Ya ibn Adam, tafarrag li ibadati amla sadraka ghinan va asudda faqrak va illa mala'tu yadaka shughlan va lam asudda faqrak." Ey ibn Adam, ibodatimga bo'shagin, ko'nglingni boylikka to'ldiraman. Faqirligingni ham yopaman. Va aks holda qo'lingni ishga to'ldiraman. Faqirligingni yopmayman degan. Ya'ni agar qalbingiz to'q bo'lsa, ibodatga o'zingizni bag'ishlasangiz, Alloh qalbingizni to'q qilib qo'yar ekanda, faqirligingizni ham, ya'ni dunyoda tirchigingizni ham to'ldirib turadi. Aks holda qo'lingiz ishga to'la, lekin qalbingiz to'ymaydi ichan. Ko'zi och bo'lib qolasiz. Qo'shayri rahmatulloh aytganlar, odamlar ikki xil. Sohibul hol bor, sohibul mol bor deydilar. Sohibul hol degani qalbi boy odam, holati to'q odam. Sohibul mol degani qo'li boy odam. Lekin bilginki, sohibul mol doim sohibul holga muhtojdir. Shuning uchun ham ko'rasiz, boylar ulamolarga muhtoj bo'ladi. Ulamolar boylarga muhtoj bo'lmaydi. Ana shu sohibul mol sohibul holga muhtojligi degani. Kimda aytish mumkin? Ha, ulamolaring boylarga muhtoj bo'lmasa qayerdan yashayaptilar? Ular boylarga yalinmaydi degan ma'noda aytyapmiz, muhtoj bo'lmaydi deganda. Qandaydir bir shaxsga qarab qolmaydi. Alloh o'zi ularni rizqini kafil bo'lgan. Har kimni sabab qilib Alloh ularni rizqlantiraveradi. Ammo sohibul mol sohibul holga muhtoj deganlar. Keyin yana bir farqi, sohibul mol yushfiq va sohibul hol yunfiq. Mol sohibi doim xavotirda turadi molidan, ya'ni. Qachon o'g'ri urar ekan, qachon kamayib ketar ekan, qachon rivojlanar ekan, qachon ko'payar ekan, doim shuni g'amida yuradi. Narxlar tushyaptimi, ko'tarilyaptimi, shuni o'ylab yuradi. Sohibul hol esa, ya'ni qalbi to'q odam, ulamolar, ular doim nafaqa qiladi. Ya'ni doim o'rgangan narsasini odamlarga o'rgatadi, bilgan narsasini bo'lishadi. Doim tarqatadi ilmni. Va aytganlar, xaloyiq sohibul moldan ko'ra sohibul holga muhtoj. Chunki sohibul mollar odamlarni dunyosini obod qilsa, sohibul hollar odamlarni oxiratini obod qiladi. Keyin shu yerda bir hikoyani keltiradilar. Abul Abbos degan bir kishi bo'lgan ekan, badavlat kishi. Bir kuni bir kambag'al tikuvchini oldiga boribdi, kiyim tikadigan tikuvchi, Abu Bishr deb nomlangan tikuvchi. Bir matoh ko'tarib borgan bu boyvachcha Abul Abbos tikuvchini oldiga. Aytar ekanki, tikuvchiga shu matohni men qancha tikuvchilarga ko'rsatdim. Ular birontasi bu matodan sizga kiyim chiqmaydi, kichkina bu mato deyapti. Siz shundan kiyim chiqarib bera olasizmi menga degan. U kishi qarabdilar, haqiqatan u Abul Abbos degan boyvachcha jasadi yirik kishi bo'lgan ekan, bu olib kelgan materialdan unga kiyim chiqmaydi. Shu Abu Bashr hayot tikuvchi shunda qarab turib, chiqarib bera olamiz, ketavering, men tayyor qilib qo'yaman degan. Xo'p deb ketgan. Keyin haligi tikuvchi Abu Bashr hayot bozorga boribdi-da, xuddi shunga o'xshagan matodan ozroq olib, uni olib kelgan matosiga qo'shib, o'shanga mos qilib kiyim tikib beribdi. O'zini pulidan. Kambag'al bo'lmasam bu tikuvchi. Keyin haligi Abu Abbos boyvachcha kelib qarasa, haqiqatan unga mos qilib kiyim tikib bergan. Uni xabari yo'q qanday tikilganini. Xursand bo'lib rahmatlar aytib tikuvchiga, mana shuncha tikuvchi qila olmagan ishni qilib berdingiz deb oldin ketgan ekan. Mana shuni misol qilib Qushayr rahmatulloh yuqoridagi qoidalarga aytganlar misol qilib, ya'ni sohibul hol sohibul moldan afzal. Qarang, hozir mana odam boy Abu Abbos, sohibul mol, lekin boy bo'lgani bilan o'sha bir qarz materialni ko'proq olishga qizg'anib yotibdi-da. Ana kishi bo'lsa sohibul hol Abu Bishr tikuvchi, qalbida to'qligi bor. Shu odam shu kiyimini hech tikolmay qiynalib yuribdi-kan deyapti-da. Bozordan o'zini puliga borib kiyim olib kelib, material olib kelib, o'shunga qo'yib, qo'shib tikib berib shu odamni xursand qilib qo'yapti. Xalqqa kimni ko'proq foydasi tegarkan qarang. Sohibul moldimi, sohibul holdimi? Sohibul holni foydasi tegarkan, sohibul moldi emas. Sahobalarda ham qarasangiz, aksar sohibul hol bo'lgan, sohibul mollar kam bo'lgan barmoq bilan sanoqlik. Lekin hammasi foydasi deganmi ummatga? Hozir qancha sohibul mollar bor, ummatga foydasi tegmaydi. Sahobalar sohibul hol edi, ummatga foydasi tegan. Shu darajada sohibul hol ediki, ular mana bir kun Rasululloh mehmonlarini uylariga mehmonga olib ketishib, o'zi yeydigan, bolalari yeydigan ovqatini mehmonga berib, o'zlari bo'lsa bolalarni uxlatib qo'yib, chiroqni o'chirib, ovqat yegan kishi bo'lib, tovoqni taqillatib turishdi, mehmon yeb ketdi. Ana shu sohibul hol degani, qalbi to'qlik. Sohibul mol uncha-buncha o'zimday qila olmaydi. Shuning uchun ozi odamlar o'ylaydiki, ummat hozir boylarga muhtoj deydi. Bekorizni aytibsiz. Ummat hozir sohibul mollarga emas, sohibul hollarga muhtoj. Albatta bu ko'proq degani. Umuman kerak emas degani emas. Ko'proq sohibul hollarga muhtoj ummat. Borini bera oladiganlarga, ya'ni boylarga emas. 16-chi nasiba. Boy bo'ladi g'ani zotning bandasi, g'ani banda bo'lish kerak. Bu yuqorida aytgan gaplarimizga zid emas.
biz birinci dereceni ettik yukarıda. Çünkü bunu birinci ahirge koyuyoruz. Birinci derecede sahibul hal bulayım. Çünkü haris bulayım. Yani kalbiz tokulu gibi. Ondan keyin o'sha hislatni hosil qilsangiz, endi sohibul mol ham bo'lavering. U zarar qilmaydi. Chunki bunda mol sizning qo'lingizda bo'ladi, qalbingizda emas. Sohibul hol bo'lganingizda mol qo'lingizda bo'ladi, qalbingizda emas. Sahobalarning boylari bor edi mana, sohibul mol edi ular. Usmon roziyallohu anhu, Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu va boshqa ko'plab sahobalar, Abu Bakr roziyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar Abu Bakr haqlarida: "Man nafa'ani malu ahadin kama nafa'ani malu Abi Bakr." Abu Bakrning moli menga manfaat tegandek, biror kimsaning moli menga manfaat tegmadi deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib kelishliklari, Madinaga kelib o'rnashganlariga qadar hamma narsalarini Abu Bakr roziyallohu anhu ta'minlab berganlar. Demak, sohibul mol bo'lgan ekanlar mana. G'ani bo'lganlar. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda yana aytganlar: "Antada varasataki aghniya khayrun min antada'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas." Ortingdan merosxo'rlaringni boy qilib tashlab ketganing, odamlarga qo'lin cho'zib yuradigan kambag'al qilib tashlab ketishingdan yaxshi deganlar. Odam ortidan merosxo'rlarini ag'niyo qilib tashib ketish uchun o'zi ham g'ani bo'lish kerak. Demak, g'ani bo'lishlikka islom qarshilik qilmaydi hech qachon. Faqat aytayapmiz, g'inoyiz qo'lingizda bo'lsin, qalbingizda emas. Ber deganda berolish ana shu qalbingizdalik emas, qo'lingizdaligini alomati. Ber deganda berolmaslik qalbingizdaligidan. Sohibul molligingizdan, sohibul hol emasligingizdan. Keyin buni eng kam darajasi shuni biling. O'zingizni boysaning dedik-ku. Boylikning eng kam darajasi nima? Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu bir kun bir kishiga aytganlar: "Sen xotining bormi?" deganlar. "Ha" degan. Bir seni sovuqdan pana qiladigan uying bormi deganlar? Ha degan. Fanta minal aghniya. Unda bo'lsa sen aghniyolardan, boylardan ekansan sen deganlar. Keyin hali kishi aytganki, "Meni xizmatkorman bor" degan. Fanta izan muluk deganlar. Fanta izan minal muluk. Sen unda bo'lsa sen podshohlardan ekansan, xizmatkoringacha bo'lsa. Demak, boy bo'ling deganda milliarder bo'lish emas maqsad faqat. Xotiningiz bormi? Alhamdulillah. Uyingiz bormi? Sovuqdan pana qilib turgan, alhamdulillah. Demak, siz boysiz bo'ldi shu. Ha, endi agar uyingizni xizmatkorlar olib ishlatayotgan bo'lsangiz, siz podshohlardan ekansiz. Yani boy bo'lishga islom hech qanaqa qarshilik qilmasligi, agar boylik qo'lingizda bo'lsa, qalbingizda bo'lsa. Shunga yana bir misol, Ayub alayhissalomni Alloh qanday sinovlar bilan sinagan bilamiz. U kishi sinovlardan yaxshi o'tganlar. Alloh keyin shu kishiga shunda mukofot tarzida boshdan tilla chigirtka yog'dirgan. Boshdan pul sochadik bizda. Alloh tilla chigirtka yog'dirgan. Tilla. Shunda o'kishi haligilarda tillalarni olib kiyimlariga yig'a boshlasalar, Alloh jalol aytganki: "Ya Ayub, alam akun aghnaytuka amma tara?" Ey Ayub, men seni bu ko'rib turgan narsalaringni behojat qilmadimmi degan. Ya'ni sen boylikda senga umuman qizig'i bo'lmay qolgandek, nimaga yana to'playapsan bularni degan. O'kishi aytganlarki: "Bala ya Rob, shunda ey Robbim, meni behojat qilgansan, ya'ni sohibul holman" deganlar. Sohibul mol emas. Ya'ni pulga emas, holga e'tibor qaratganman men. Lekin la g'inali min fadlik. Seni fazlingdan meni behojatligim yo'q deganlar. Ya'ni Alloh beryaptimi, Allohning fazlimi, yo'q qiling uni deyilmaydi. Osmondan o'z tushib turgan bo'lsa, olib yig'avering. Alloh bir joydan ikkiga ochib qo'ygan bo'lsa, olavering. Ana shu aytiladi, qulda bo'lishi. Hatto Ayub alayhissalom ham mana shuncha sinovlardan o'tgan zot ham qullarga molni yig'avergan ekanlar. Qalbga yig'maslik kerak. Aliyadul ullar khayrun min al-yadi sufla degan hadis ham shunga dalolat qiladi. Oliy qo'l past qo'ldan yaxshi, ya'ni boy qo'li kambag'al qo'ldan yaxshi deganlar. 17-chi sifat: boyligingizni kuskus qilmang odamlarga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Innalloh yuhibbul abda taqiyyal ghaniyal khafi." Alloh azza va jalla taqvodor, boy, maxfi bandani yaxshi ko'radi deganlar. Ya'ni hammaga o'zini kuskus qilmaydi, taqvosini ham, molini ham maxfi tutadi. Oddiy odam bo'lib yuradi, boy bo'lsa ham. Hozir odamlarda aksini ko'rasiz. O'z cho'ntagini xohsangiz bir tiyin tushmaydi, o'zini milliarderdek tutadi. O'shalarga taqlid qiladi. O'shalardek kiyinaman deydi, shulardek yib ichaman deydi, o'shalardek sayohat qilaman, orzu-havas qilaman deydi. Ailun mustakbir deyiladi buni. Allohga eng yomon ko'rilgan odamlarda bir mana shunaqa. O'zi kambag'al, cho'ntagini qoqsang bir so'm tushmaydi. Yana kibr bor shuncha. Umuman odam aksi bo'lish kerak. G'aniy, xafi bo'lish kerak. Boy o'zini lekin maxfiy oladigan boy. Bu degani hech kimga pulingizni ko'rsatmay qizg'anchiq bo'ling degani emas. Alloh bir bandaga ne'mat bersa, uni asarini ko'rsatib istaydi deganlar. Lekin riyokorlik qilmang demoqchimiz. Maqtanchoqlik qilib, hammasini odamlarga ko'z-ko'z qilib, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqqa chiqib olib, uyini rasmga olib tashlab hammaga minib yurgan ulovni rasmga olib tashlab, qanaqa kiyim olsa birdaniga rasmga olib, o'ziga shuni rasm tushib qo'yib olib, qaysi oshxonaga kirib ovqat yesa birdaniga shuni olib rasmini qo'yib olib, maqtanchoqlik deyiladi. Bunaqa bo'lmaydi. Shuncha pulingiz ko'p bo'lsa ham xafi bo'ling. Birinchidan odamlarni hasadini qo'zg'atasiz aks holda. Ikkinchidan odamlarni ko'nglini og'ritasiz, kambag'al bechoralarni. Ba'zi odamlar shunaqa johil hozir, nima ovqat pishirsa ham olib rasmini qo'yib internetga tarqatadi. Odam bunaqa bo'lmaydi, g'ani xafi bo'lish kerak. 18-sifat: boy bo'lib turib
Alloh yo'lida xizmat qilishga kelganda uzr bahona axtaruvchi bo'lmang. Alloh azza va jalla innama sabilu alal ladina yasta'zinunaka wa hum aghniya. Tanbihga yo'l kimga? Boy bo'lib turib sizdan izn so'raydiganlarga degan. Ya'ni ana shunday odamlarga Alloh tanbih beradi. Ana shundaylarga Alloh azza va jalla jazo beradi. Ana shularga yo'l ochiq Alloh jazolashligiga. Boy bo'lib turib sizdan izn so'raydi degan. Kambag'al odamga ko'p narsada uzr bor shuni bilin. Kambag'al nima ham qilsin u? Haj qila olmaydi, zakot bera olmaydi, Alloh yo'lida infoq qila olmaydi. Va boshqa ishlar. Lekin boy bo'lib turib buni qilmay yurgan odamga uzr yo'q. 19-chi sifat. Agar haqiqiy g'ani zotning g'ani bandasi bo'lsangiz, Alloh azza va jalla g'aniyun karim bo'lgandek, siz ham g'aniyun karim bo'ling. Bu qanday bo'ladi dedik? Alloh azza va jalla g'aniyun karimligidan yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi. Faqat o'ziga foydasi tegadiganga beruvchi bo'lmang. Yoki faqat bir odam o'larman holiga borgandagina beraman deydiganlardan bo'lmang. Yuqorida ham bunga ishora qildik, ba'zi odamlar shunaqa hozir. Bir odamga yaxshilik qilsa, keyin u odam ozgina o'ziga to'qligini bilib qolsa, bir umr alami qolib ketadi ana shundan. Men bu odamga kambag'al deb beribman, bu odam yurishini qara deydi. Nima qildi endi? Siz berdingiz bo'ldi. G'ani odam karim bo'lsa, kimga berganiga qaramaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, kullu ma'rufin sanatahu ila g'aniyin aw faqirin fa huwa sadaqa. Har qanday yaxshilikni sen qilgan bo'lsang, uni boyga qildingmi, kambag'alga qildingmi, sadaqa bu degan. Ozi odamlar bir odamga yaxshilik qilish uchun u odam o'sha yaxshilik qilinadigan odam. O'larman holatda bo'lishinigina istaydi. O'lyapti mana odam, siz keyin beradi. Bo'lmasam ham o'ziga to'qakan deb yuraveradi. Ko'pchiligimiz eshitgan bir hadis bor. Bir odam sadaqa qilaman deydi, bir kun boradi zinokorga sadaqa qilib qo'yadi. Kechqurun uyga tashlab ketadi sadaqani. Ertalab turib hamma gapirib yuradi, zinokorga sadaqa qilib ketishibdi, zoni ayolga. Shunga ham sadaqa qilaman. Yana sadaqa qilaman deydi, bir kun boradi boyga sadaqa qilib ketadi. Hamma ertalab turib gapiradi, boyga ham sadaqa qiladim, boyga sadaqa qilib ketibdi. Yana sadaqa qilaman deydi, bir kun o'g'irga sadaqa qilib ketadi. Hamma gapirib yuradi, o'g'irga sadaqa qilib ketibdi. Keyin odam yana sadaqa qilaman ertaga deb uxlaganda tushda ko'radi, inson bo'ldi, sadaqang qabul bo'ldi. Ammo ana buzuq ayol zora shu bilan buzuqligidan to'xtasa, pul uchun buzuqlik qilib yurgan bo'lsa. Ammo mana boy bo'lsa, zora u shu boyligini u ham endi boshqalarga ishlatsa, sen o'shanga sababchi bo'lasan, unga turtki bo'lasan, sadaqa qilishiga sen ham ibrat bo'lasan unga. Ammo ona o'g'ri bo'lsa, pul uchun o'g'irlik qilib yurganda zora o'sha pulni olib o'g'irligidan tiyilsa deydi. Mana shu ma'nolar bor bu yerda. Bir odamga sadaqa qilishingiz uchun uni muhtojmikan, yo'qmikan, tag tubigacha surishtirib, keyin beraman deydigan odam bo'lmang. G'aniyan karim bo'ling. Yuqorida aytdik, Alloh azza va jalla sizga shunaqa qilsa yoqadimi? O'lmaguningizcha bermasa. Ular holiga borganingizdan keyingina bersa. Yoqadimi? Hech kim bunaqa emas-ku hozir. Qancha narsalarda Allohdan so'rayapmiz, hech ular holatga bormasak ham Alloh beraveryapti-ku. Alloh g'aniyan karimligidan. Bo'ldi, siz ham shunday g'aniyan karim bo'ling. Odamlarga ular holatiga borishligini kutmang. Endi oxirgi mavzu bu ism bilan duo qilish masalasiga qaraymiz. Bunda birinchi duo La ilaha illalloh yaf'alu ma yurid. Allohumma antalloh la ilaha illa antal ghani va nahnu al fuqara. Anzil alayna al ghaysa va ij'al ma anzalta lana quwwatan va balagan ila hin duosi. La ilaha illalloh Alloh istaganini qiladi. Allohim sen Allohsan, sendan o'zga iloh yo'q, sen haqiqiy g'anisan. Va biz fuqaromiz. Bizga yomg'ir tushir. Va bizga tushirgan narsangni oziqa va ma'lum vaqtga qadar yetarli narsa qilgan degan duo. Yomg'ir so'rash, madad so'rash duolaridan Allohning g'aniligi va inson o'zining faqirligini itirof etib duo qilinadi. Imom Bayhaqiy rahimahulloh keltirganlar bu duoni. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Oysha onamiz rivoyat qilgan hadisda kelgan. Ikkinchi duo Imom Termiziyda keladi. Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Allohumma kifni bi halalika an haromika va aghnini bi fazlika amman sivak. Allohim meni haloling bilan haromingdan behojat qilgin va o'z fazling bilan o'zingdan boshqadan meni boy qilgin degan duo. Bunda aytilgan qarzni to'lashda aytiladigan duolardan Uhud tog'in mislichalik qarzing bo'lsa ham Alloh seni ado qiladi deganlar. Ali roziyallohu anhu aytganlar shuni. Uchinchi duo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'shakka yotganlarida aytadigan duolari. Allohumma robbas samawati va robbil ardi va robbi kulli shay. فارق الحب والنوى منزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عني الدين وأغنني من الفقر أنا شدوا أن آخر ذاك إلى دمنا من قرض من أداق لجين ومن بويل فقر لدن بويق لجين بنجبر انت دعيتك
sohibul hol qilgin degan ma'no kiradi. Qalbini boy qilgin. Ikkinchidan qo'lingizda ham hech kimga qaram bo'lmaydigan qilgin. Qo'limga mol bergin degani. 4-chi duo Imom Buxoriy da Oyisha roziyallohu anha hadisidan kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Allohumma inni a'udhu bika minal kasali wal haram wal ma'sami wal maghram wa min fitnatil qabri wa azabil qabr wa min fitnatin nari wa azabin nar wa min sharri fitnatil ghina wa a'udhu bika min fitnatil faqri wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal" duosi. Kasallik, dangasalikdan, ya'ni keksalikdan, gunohkorlik, qarzdorlikdan, qabr azobidan, qabr fitnasidan, do'zax fitnasidan, do'zax azobidan panoh so'raganlar. Shunga qo'shimcha boylik fitnasini yomonligidan ham panoh so'raganlar. Va faqirlik fitnasini yomonligidan ham panoh so'raganlar. Boylik fitnasi to'g'ri yo'lga ketish, kibrga berilish va hokazo, haromga ishlatish. Faqirlik fitnasi hasad paydo bo'lishi inson qalbida. Boylarga nisbatan alam, ularga nisbatan yovuzlik hislari paydo bo'lishi va hokazo. 5-chi duo Allohdan boylik so'rash duosi. Imom Muslimda kelgan: "Allohumma inni as'aluka al-huda va tuqo va al-afafa va al-ghina." Allah men sana hidoyat va taqvo, iffat va boylik so'rayman degan. Bu ham qalb boyligi, bu ham qo'ldagi boylik shunga kiradi. Ammo bu ism bilan nomlanish mavzusiga qarasak, birinchidan g'ani degan ismni o'zini qo'yilmaydi, chunki bu hech qanaqa bir fazilat ma'nosi yo'q. Abdul G'ani ismini qo'yiladi. Abdul G'ani ismli ulamolar, solihlar tarixda ko'p o'tgan. Masalan, Abdul G'ani ibn Sa'id al-Misri va boshqa ko'p ulamolar Abdul G'ani nomidagi zotlar tarixda o'tgan. Bu ismda hech qanday ixtilof yo'q. Abdul Mughni bo'lsa buni qo'ymagan yaxshi. Chunki aytdik, Mughni rojih qavlda Allohni ismi emas. Alloh azizlarining sifati G'ani ismini Abd bilan qo'yish afzalroq bo'ladi. Inshaalloh keyingi darsda Allohning Al-Mani ismidan bu mavzuni yana davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astag'firuka va atubu ilayk. Allohu a'lam.